chunki ularni 80-90% haqoratdan iborat bo'ladi. Siz Namanganlik futbol ishqibozlari buni juda ham keskin qabul qildim. Juda ham keskin. Menimcha o'zingiz ham sezgandirsiz. Nima qilish kerak? To'rtta muxlis yozib chiqsa ham hamma narsaga uzr so'rash kerak. Faqat paxta ko'rgi buna qilasan, paxta ko'rgi buna qilasan. Paxta ko'rgi profil nima aloqasi bor? Xorijiy futbolchilarga taqiq qo'yildi transfer. Bu menimcha o'zbek futbolida bo'lmaydi. Buni Hanimadan bir ikkita odamlarni, ularni bizaga shaxsan menga munosabatini ham bilaman. Adovatini xolis bo'la olmasligini. Har bir xatoni biz agar devor bilan ko'tarib olib chiqadigan bo'lsak, futbol odamlarga qiziq bo'lmay qoladi. Va buni fonida juda ko'pchilik vodiylik ishqibozlarda o'rinli savol paydo bo'ldi. Bunyodkor jamoasini Rivaldo'dan qarzi bor edi, lekin shuncha yil davomida FIFA tomonidan yozilsa ham, biz o'tirishimiz kerak, hal qilaydi. Biz hal qilamadik. Bo'ldi deb reshenye chiqarishimiz kerak. Qoidasi bo'yicha hamma yozuvchi bo'lgan, sizlar advokat bo'lgansizlar, hamma futbolchi yozadi degan fikr bor edi. Men aytaman, jahon bunaqa hakamlik bo'lsa jahon chempionatiga chiqmaymiz deydi. Mana shu juda kulgili gapga aylanib ulgurib qolgan bu narsa. O'sha 100 million so'm olib berganingizda necha foizi, foiz demaylik, qancha summa o'sha sizni tashkilotingizda qoladi? Yil boshida bir ikkita xunu temalar chiqib oldi futbolga oid. Shu xunu temalar chiqib turganda faqat biz tozamiz deb chiqib bunaqa qilishimiz bu chiroyli ish bo'lmasdi. Tushundingiz nima nazarda tutgan? Bu birinchidan. Hisob-kitobni yaxshi biladigan odam yo'q qolgan haqida-da bu. Legioner ham xuddi kino olishdek gap deyiladi-ku. U qanaqa chiqishini u kiygandan keyin bilinadi. Shartnomalar tugagan paytda Artel bilan Gorizontda asosan totalizator kompaniyalari bo'ladi. Shuning uchun ham Assalomu alaykum barcha-barchaga. Animal Football podkasti navbatdagi son. Bugun studiyamizda USPFL hamda O'zbekiston futbolchilar uyushmasi rahbarlari Diyor aka Imomxo'jayev va Komoldir aka Mirzoyevlar mehmon bo'lishyapti. Bugun juda ko'plab mavzular asosida, mavzular borasida gaplashamiz. Juda ham ko'p provokatsion savollar bo'ladi. Men o'ylayman, tayyor bo'lib kelishgan. Yaxshi podkast ko'rasiz qisqasi yaqin 1 soat vaqt davom ichida. Boshlaymiz. G'alaba sari intilishda bokschi munosib tayyorgarlik ko'rishi va kuch-quvvatni his etishi lozim. Maqsadim eng yaxshi, kuchli va yengilmas bo'lish. Intizom va nazorat sportda va yo'llarda muvaffaqiyat qozonishning asosiy sharti. Tap tortmaslik, namoyishkorona harakat. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Xo'p, Diyor aka sizdan boshlaymiz. Shu, bo'ldi, shu hozirgina efirda ham gaplashib turganimiz, Twitterdagi ana tweetingiz juda mashhur bo'ldi. Mana mashkaz qo'yib ketamiz. Gap nima haqida ekanligini tushunmagan muxlisa tushunib olish uchun. Fikringiz qanaqa? Twitterda to'g'ri qildim yozib yo bekor qildim yozib degan fikr o'tdi-o'tmadi? Ya bekor qildim deydigan. Nega nima o'tish kerak? Nega nima yomon narsa? Yo, men yomon narsa demadim. Keyin siz o'zi juda kam izoh berasiz tweetlaringizga. Juda kamdan kam holatlarda, chunki tushungan tushunsin, tushunmaganga hech narsa men tushuntirishga majbur emasman degan psixologik yo'nalishda tweet yozasiz. Men shunaqa deb o'ylayman, balki adashayotgandirman. Lekin shunga izoh berib o'tib ketdingiz. Katta qilib erinmasdan men shuncha bilan. Xo'p, qayerdan keldi bu g'oya? Yo, bunaqa g'oya emas. O'zi futbolda bu bor tema. Ayniqsa Komoldiniki bilan bu temaga bizim ma'lumchi har hafta haftada 2 marta kerak bo'lsa murojaat qiladigan temamiz. Hamma klublarda bor. Qarzdorlik masalasi, pulini ololgan, pulini bera olmagan legioner futbolchilar murojaat qiladi. Bu butun dunyoda bor, futbolda bir qismi. Shuning uchun Xo'p, bunchalik ommalashib ketadi deb o'ylamadingiz? Bu chiqmagan public qolmadi yo'q ma'lumchi. Bu screenshot. Qatta chiqib. Instagram deysizmi, Telegram deysizmi, Facebook deysizmi, hamma joyda muhokama bo'ldi. Telegram gruppalarida muhokama bo'ldi. Ayniqsa Namanganlik futbol ishqibozlari buni juda ham keskin qabul qildim. Juda ham keskin. Menimcha o'zingiz ham sezgandirsiz. Bu muxlislari keskin qabul qilishi bu normal holat. Futbol muxlislaridan men bitta endi afsusni aytishim mumkin bo'lgan narsa bor. O'zi 2 ta 3 ta faol unga qanaqa munosabat berib yoritishiga qarab qolgan unga ergashib ketadi-da. Telegram kanallarga nomer tashlashadi. Davay deydi, hujum qilamiz deydi, boshqa qiladi. Bu temalardan o'tib ketilgan narsa, men began nomer ko'tarmayman. SMS o'qimayman misol uchun. Chunki ularni 80-90% haqoratdan iborat bo'ladi. Lekin men Namanganda ham, Farg'onada ham, Toshkentda ham, Qarshida ham adekvat futbolni tushunadigan
juda yaxshi muxlislar bor deb misol fikrini bildiradigan, kerak paytda tanbeh beradigan, boshqa qiladigan. Unaqalarga har doim eshigi ham ochiq, boshqa ham ochiq. To'pi hech narsani tushunmasdan bolta ko'tarib yugurib qoladigan odamlar, ularni eshitmayman, ularni kuzatib yurishga vaqtim ham yo'q. Men bilmabman, hatto Facebooklarda chiqib ketganda boshqa unaqa Facebook, Instagram yo boshqa yo'llarda ko'p o'tirishga vaqtim ham yo'q, anaqa ham qilmayman o'zi. O'z Telegramda yozganini ham bir haftada bir marta kirib o'qiysiz-ku o'zi. Telegramda ham shunaqa, chunki men Xudoga ming qatra shukr deyman. O'zimga yarasha ishim bor, o'zimga yarasha yumushlarim bor, boshqa bor. O'shalar bilan yotgan paytda men hozir ham shunaqa bo'lib qoladi-ku o'zi. Bugun nima kuni? Shanba. Shanba. Hozir ham kelishdan oldin kecha yozgan ekansiz misol uchun. Hali ham ochmadim esimdan chiqmasin deb. Juma bilan tabriklaganlar bor, boshqalar bor. Agar o'shangacha yetib kela olmayotgan, vaqt ajrata olmayotgan bo'lsa, endi uni to'g'ri tushunish kerak. Izoh yozdingiz-ku shu tweetga. Izohda hamma bitta so'z bo'lishini kutdi. Yo uzr, yo noto'g'ri ketibdi, yo xato bo'ldi deydi. Lekin siz bu so'zni ishlatmagansiz. Bu prinsipialmi? Yo, prinsipial degan narsa yo'q. Twitterda umuman futbolga aloqador emas, boshqa mavzularni ham ko'rsangiz, uzr so'rash men uchun qiyin narsa emas. Xato qilganimda, men uchun. O'shaning uchun so'rayapman. Bu bo'ldi, hech qanaqa xato o'tmagan bo'lsa, kimdir kamsitilmagan bo'lsa, biror klub nomi olib chiqilmagan bo'lsa, shuning uchun endi nima qilish kerak? To'rtta muxlis yozib chiqsa ham hamma narsaga uzr so'rash kerak. Yo'q, men uzr so'rash targ'ib etayotganim yo'q. Siz bitta narsani hamma yaxshilab tushunish kerakdi. O'zbek futbolida oxirgi 3-4 yilda Superliga darajasida jonlanish nima evaziga, vodiy klublari o'ziga kelishishi boshlagan evaziga. Ya'ni vodiyda futbol qanaqa darajada bo'lsa, bu umuman O'zbekistondagi futbolga o'zini darajasini ko'rsatadi. Ta'sir. Biz Navbahorga, Neftchiga qanaqa munosabatdaligimiz. Mana misol uchun aytaylik, futbolchilarning advokati deylik, Komoldinik o'tiribdi, to'g'rimi? Men klublarning advokatiman. Mana o'zlaridan so'rayman misol uchun. Biz Navbahor, Neftchini qanaqa himoya qilamiz, OFKda qanaqa birga ishlaymiz, boshqa qilamiz, o'zimiz bilamiz hamma narsasini. Chunki bizani maqsadimiz muxlisi bor, o'yini bor, ambitsiyalari bor bo'lgan klubni hech qachon cho'ktirish bo'lmagan hayotda. Ya'ni o'zi klub rahbarlari ham biladi o'zi. Kim qaysi yo'lda, kim nima qilyapti, boshqa shuning uchun hammaga eshigini bitta-bitta taqillatib, prinsiplarimiz, anaqalarimizni tushuntirib chiqishga majbur emasmiz. Shuning uchun men misol uchun qaytanga xursandman hozir misol transfer oynasida shu keldi-ku futbolchilar. Chempionlik ruhi bor futbolchilar vodiyga va jamoalarga borib qo'shiladigan bo'lsa, bu PFL uchun ham o'ziga xos bayram. Bizga ham bitta jamoani tinimsiz chempion bo'lib boshqa qiladigan chempionat kerak emas. Men Germaniya chempionatini, Fransiya chempionatini ko'rish xohlamayman. Aslida sababim shu bo'lsa kerak. Finish ma'lumda. Misol uchun endi bizga keladigan bo'lsa, juda ko'pchilikni xayolida noto'g'ri fikr jamlanib qolgan. Qanaqa fikr? O'z-o'zidan ayiblashadi deb odamlar. Faqat paxta ko'rguna qilasan, paxta ko'rguna qilasan. Paxta ko'rgi PFL nima aloqasi bor? Umuman olganda biz maydonga tushmasak, biz o'yinni hakamlik qilmasak, misol uchun, to'g'risini aytganda. Ya'ni sog'lom raqobat uchun, hamma teng huquqli bo'lishi uchun, qiynalgan klublarga ham yordam berib olib chiqish uchun nima qilgan bo'lsak, mana mustaqil odam sifatida Komoldan aka aytsin, ko'rib turadi hamma narsani. Shuning uchun bu temalarda bizani vijdonimiz toza. Biz o'zimiz yil boshida PFL bolalari bir 20 tacha komissarlar, mutaxassislar hammamiz yil boshida o'zimiz taxminlarimizni yozganmiz. Bitta odam bor bizda, o'sha omborga qaraydigan bitta o'sha paxta ko'rdigan. Qolgan 19 ta bola hammasi N bilan boshlanadigan 3 ta klubga bo'ling. Siz o'zingizni ayta olasizmi? Aytmayman o'zimnikini. Ha. Bu ham hozir yana boshlanadigan narsa. To'g'ri. U tweet ham shu sababga qoladi. Sifatida, boshqa sifatida misol uchun o'zimizning fikrimizni bildiramiz, boshqa qilamiz. Chempion nomi almassa, chempion. Eng ko'p qaysi jamoada edi umumiy hisobda? Qaysi endi edi? O'sha paytda deyarli uchiluvda balans bir-biriga juda ham yaqin, lekin nasab sal ko'proq chiqdi menimcha. Yilda boshi haqida gap ketyapti. O'shaning uchun u mashhur qiladigan, boshqa qiladigan narsa emas tweetamiz. Men juda yaxshi bilaman. Taniyman bir ikkita odamlarni. Ularni bizaga shaxsan menga munosabatini ham bilaman. Adovatini, xolis bo'la olmasligini. Shuning uchun hech bir asabimni ham buzishga arziydigan narsa emas. Kamoldiniki, sizga ham bitta savol bor edi.
Bu ishni boshlayotgan paytingizda bundan adashmasam 4 yil avval intervyu qilgandik. U payt mana shu sistema, ish tizimi, umuman hamma haqida gaplashgandik va mana bu yil ancha katta yutuqlarga erishdingiz. 2023-yilda bo'lgan va 2024-yilda hozirgi bilan hisoblaydigan bo'lsak, klublarimizda professionalizm oshib boryaptimi yo hali ham o'sha darajada qolganmizmi pul berishga kelganda futbolchilarga? Professionalizm asta-sekinlik bilan ortayapti. Buni misolida mana shu Twitter paydo bo'lishini tagiga qaytadigan bo'lsak, FIFA'dan keldi deyapmiz. Yoki FIFA'dan xat keldi deb. Menimcha futbol tarixida bu yil birinchi marta O'zbekiston futbol assotsiatsiyasining qo'mitasi chiqargan qaror asosida klublari xorijiy futbolchilarga taqiq qo'yildi transfer. Bu menimcha o'zbek futbolida bo'lmagan. Bu Navbahor va Neftchiga. Navbahor va Neftch futboliga. Bu narsa o'sha ya'ni nafaqat klub, hamma taraf ishlashni boshlagan edi. Deyar bir narsani to'g'ri ta'kidladi. Ba'zida bizga yoqmagan narsada biz boshqalar ayblashga harakat qilamiz. Yokigin biz harakat qilayotganimizda go'yoki boshqalar to'xtab turgan deb fikr bildiramizda. Masalan, biz futbolchilar uyushmasimi, masalan, professional futbol ligasini qilayotgan yutuqlarni qabul qilishimiz kerak. Nima uchun ko'rib turib yo'q deyishimiz kerak yoki UFAni yoki aksincha bular bizni qarshi tarafni ko'rish kerak. Menimcha katta bizdagi futbol oilasidagi katta xatolarimizdan biri fikrlashimiz mana shunaqa. Ya'ni klub bo'ladigan bo'lsa, men to'g'ri ishlayman, PFL va to'g'ri futbolchilar uyushmasi har bitta futbolchining ustidan keladi yoki assotsiatsiya boshqa ish qiladi degan fikrdamiz. Aslini oladigan bo'lsak, mohiyatda bu yerda faqatgina futbolni rivojlantirish. Hech kimmi bu yerda ro'zg'or emas, hech kimga bir boshqa fikr emas. Bu yerda futbol, ya'ni futbol qonunchiligi qanaqa bo'lsa, shunaqa bo'lish kerak. Shu nuqtai nazardan qarash kerak va klublar ham to'g'ri kurashyapti, xatolar bor. Masalan, xatoni har bir xatoni biz agar diyor bilan ko'tarib olib chiqadigan bo'lsak, futbol odamlarga qiziq bo'lmay qoladi. Futboldan ko'ngillar sovib ketishadi. Kamdan-kam holatlarni chiqarishga harakat qilinadi. Chunki har bir masalada, masalan, biz uyushma bo'laroq har bir klub ustidan keladigan futbolchilar tomonidan keladigan shikoyatni biz hech qachon birinchi xat bilan murojaat qilmaganmiz. Doim klubning rahbarlari, o'sha mutasaddilarga qo'ng'iroq orqali hamma narsalarimiz boshlanadi. Aka, sizning klubingizdan shuni shikoyat tushdi. Ko'p hollarda go'shakning narigi tomonidagi reaksiya qanaqa bo'ladi? Hozirga kelib endi ancha tushunib qolishdi. Vaqt so'rashadi ba'zilar yoki tushuntirib turish so'rashadi. Boshida bu narsani juda boshqa hozir hamma yozuvchi bo'lgan, sizlar advokat bo'lgansizlar, hamma futbolchi yozadi degan fikr bor edi. Endi asta-sekinlik bilan o'zlari shu pulni to'lamaganligi uchun bizga murojaat kelayotganligini tushunib yetishdi. Futbolchi o'zidan o'zi murojaat qilmaydi, unga to'lamaganligi shu shartnomaviy munosabat, ya'ni professionalizm haqida gapiryapmiz, demak, ikki taraflama ikkalasi ishini bajarish kerak. Mana Neftchi va Navbahorga qo'yilgan avvaliga transfer taqiqi, keyin transfer taqiqi olindi, lekin legionerlarga qo'yilgan taqiq olinmadi. Va buni fonida juda ko'pchilik vodiyli ishqibozlarda o'rinli savol paydo bo'ldi. Bunyodkor jamoasini Rivaldo'dan qarzi bor edi, lekin shuncha yil davomida FIFA tomonidan yozilsa ham, shuncha yil davomida transferlarni amalga oshirib keldi, lekin Navbahor va Neftchiga chempionlikka kurashayotgan paytda mana bu qo'yilgan taqiq pand berdi degan. Mana shu mavzuda batafsil tushuncha berib o'tib keta olasizmi yo Diyor akam yo siz, farqi yo'q. Qarang, bitta narsa bor-da. Komoldan ketgan narsa. Agar ligani yoki assotsiatsiyani yoki uyushmani saytida chiqayotgan xabar bo'lsa, qarzdorlik masalasi o'sha o'zi eng oxirgi bosqichga yetib borib ham hal bo'lmagandan keyin chiqadi. Oxirgi chora. Misol uchun biz 100 ta ishdan 98 tasini joyida hal qilamiz. Uni muxlislar ham siz ham bilmay qolasiz uni. Misol uchun ishimiz, protestimiz hal qilib turamiz. Umuman oxirgacha borib taqalgandan keyin xabar bo'lib chiqadi-da. Keyin bitta narsa bor. Agar biz vodiy klublariga nohaqlik qiladigan bo'lsak, Neftchi ham Navbahor ham bu yil litsenziyalashdan o'tolmasligi kerak. Nimaga? Chunki martda oxirigacha ular o'zi kafolat xati bergandi ular. Kafolat bo'yicha mana 31 martgacha hech qanaqa qarzdorlik qolmasligi kerak bu OFKning talabi. Bir ikkita odamni yozib chiqadi-ku shu temada. Biz klublarni himoyachi sifatida men Komoldaniki bilan ham tortishib qolamiz misol uchun kerak paytda shunaqa holat bo'ladi. Butun dunyoda shunaqa. Navbahor bilan Neftchini himoya qilib olib o'tib ketdi deb o'sha yerda. Bu narsani hech kim ko'rmaydi-ku. Ya'ni qarzi bo'lsa ham biz Komoliddin Mirzoyev yordamida futbolchiligi chiqdik. Ligaga nima bunda olib qaraganda. O'ta olmadimi? O'ta olmadi. Litsenziyalash olmagandan keyingi anaqani bilasiz. Pro ligaga tushib ketish kerak qoidasi bo'yicha. Ya'ni
bizga yo'l qo'yib qo'ymaymiz Navbahor Neftchini shuncha katta shohli klubga, shunchaki Pro Ligaga tushirib olishga. Lekin 2 oy, 3 oy davomida shu tema trendda turadi-da. Ketma-ket bosqichlar, qo'mitalar, ispolkomlar ko'rib chiqqungacha bo'lgan narsa bu muxlislarga nisbatan haqoratli narsa-da. Navbahor yoki Neftchi qanaqadir bir o'rtalikda turib qolganligi. Biz uni ravo ko'rmaymiz. Aslida 6 ochko olib tashlash kerak, 3 ochko olib tashlash kerak degan narsalar ham bor. Agar biz chempionlikka kurashayotgan jamoani sindirmoqchi bo'lsak, davno o'sha ishni qilishga haqqimiz bor aslida olganda. Lekin liga har doim bunga qarshi chiqadi. O'sha chempionatda intriga bo'lib qolmasin degan ma'noda. Bunyodkorga keladigan bo'lsak, birinchi ogohlantirish bo'ladi. Keyin sanksiyalar bosqichma-bosqich qo'llaniladi. Birinchi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi. Bunyodkor birinchisini o'zida Rivaldo bilan ham, Denilson bilan ham kelishuvga erishdi. Tushuntirib beraldimi? Bo'ldi, u kelishuvga erishilgandan keyin futbolchi rozi, klub rozi, ikkala rozi bo'lgandan keyin FIFA ikki marta rozi, FIFA rozi bo'lgandan keyin biz ham hech qanaqa e'tirozimiz yo'q. Hamma o'zaro kelishib olgandan keyin ish kelishilgan muddatgacha to'xtatilmaydi. Tushuntirib beraldimi? Bu kelishilgan muddat, o'zi aytgan muddatni ham bajarmasa, undan keyin qo'mita qaror qabul qilsa, u qo'mitani qarorini ham vaqtida bajarmagandan keyin nima qilinadi? Agar Bunyodkor ham birinchisini o'zida kelishmaganda, instansiyani o'zida FIFA juda qattiq narsa qo'llardi. Birinchi o'chirda Pro Ligaga tushirardi Bunyodkorni. Bunyodkor kim biladi, kim bilmaydi, Pro Ligani shunda labida yashadi-ku o'sha narsa hal bo'lguncha. Misol uchun Komoldin Mirzoyev ham ish emas u narsa. Bunyodkorda yashadingizmi o'sha paytda misol? Liga bilan uyushmani vazifasiga kirmaydi. Biz o'tirishimiz kerak, hal qilaydi deymiz. Hal qila olmaydi deb bo'ldi deb reshenya chiqarishimiz kerak qoidasi bo'yicha. Ya'ni ijrochi. Biz ijrochiyammiz. Ya'ni o'sha klublarga yordam berish uchun, boshqa qilish uchun. Tag'in ham har bitta klubda professionalizm oshib boryapti, lekin oshib borish uchun har bitta klub bir martadan juda katta zarba qabul qilish kerak, afsuski. Navbahorda opt qachon ochdi eng katta? Kanchelskis muammosidan keyin Navbahor ham hozir rahbarlari juda yaxshi biladi aniqan. Qatuni ham puflab ichadi-da hozir. Bitta to'g'ri qiyinchilik borligini bilganligimiz uchun. Misol uchun oylikni xuddi Angliyaga o'xshab har hafta berish imkoniyati yo'q bizda. Hech qaysi klubimiz bunaqa emas. Tabiiy kechikishlarni, boshqa narsalarni hisobga olib biz klubga advokatlik qilamiz-da. Tushuntirib beraldim. Anaqadan oshib ketgandan keyin sud qaror chiqardi, u chiqardi, bu chiqardi bo'lgandan keyin oxir qanaqa bo'ladi? 120 millik vardi kelib hamma narsa ham chiqib ketadi. Biz bunaqa tashkilot emasmiz-ku. Xo'p. mahalliy futbolchilarga taqiq olib tashlandi. Keyin ikkita jamoa ham qarzdorliklarni yopgandan keyin legioner olishga ruxsat so'radi. Nimaga rad etildi? Qaysi asos yuzasidan? Rad etib, mana qarang. Aslida qoidasi bo'yicha qo'llashimiz kerak bo'lganda mahalliy futbolchi ham olmaslik kerak edi. Neftchi bilan Navbahor. Surxon ham plus. Surxonni temasi bilan u ikkalon temasini adashtirish kerak emas. Lekin u bir umumiy bitta tilga olinganiga prosta ish bitta majlisda, bitta yig'ilishda ish ko'rib chiqilganligi uchun yozilibdi. Lekin Surxonni temasi umuman boshqa. Bunga tegmaymizmi shu ikkalasi? Navbahor bilan Neftchiniki bir xil tema. U ikkalonni ish ko'rib chiqilib, anaqa qilingandan keyin nima deydi? U qo'mitaning qarorlarini qator hammasini bajarmaganligidan keyin biz ham ko'rib turibmiz-ku, Neftchiga ham Navbahorga ham chempionlik kerak, hali shans yo'qolmagan. Bizga o'rtaga tushib, liga bo'yiniga olib, FIFA Pro'ni ko'ndirib, qo'mitani ko'ndirib, bittada unaqa qilmaylik. Hech bo'lmasa mahalliy futbolchiga ruxsat beraylik degan tema bizdan chiqdi. Tushuntirib beraldimmi? O'zi qoidasi bo'yicha, agar to'liq qoidasi bilan ishlasak, mana tasdiqlasam, uyushma umuman registratsiyani yopishimiz kerak edi. Daryo endi qarzdorligini yopgan taqdirdan yopishimiz kerak edi. Chunki poyezd ketib bo'lgan edi-da. U narsani liga bo'yiniga oldi-da, menga ham intriga kerak chempionatimga. Ya'ni bu ikkita chempionlikka kurashayotgan kamandani chiqib ketishdan liga manfaatdor emas-da. Biz bo'ynimizni qo'yib o'sha joyga, kundaga qo'yib, oxiri o'zimiz o'ylab topdik. 16-gacha to'laydi. Men gaplashaman, Navbahor bilan ham, Neftchi bilan ham 16-gacha to'lasa, mahalliy futbolchini qoldiraveraylik, og'irsa, mana Azom ona favotida, Said Azamat bir Saidov bunaqa o'ldirib qo'ymaylik. Mayli, legionerni yopaylik, chunki yozda deyarli klublarimiz naqotda legioner olib kelmaydi o'zi. Qishda olib keladi asosan. Ya'ni bunda olib qaraganingizda biz u advokatlik qilib hamma qo'limizdan kelgancha yordam berdik. Eshita degan gapimiz dahshat. Alam qilmaydimi misol shu odamga? Aynan shuni izohlab berishingizni xohlagandim. Bu savol sizga, mana masalan Navbahor va Neftchi muxlislari buni babi keskin qabul qildi bu narsani. O'sha vaziyatda demak legionerni ham olishga ruxsat berishiga imkon yo'q edi hech qanaqa. Mahalliyga ham yo'q edi aslida. Aslida mahalliyga ham yo'q edi. Biz chempionatdagi intriga o'lib qolmasin deb boshimizni kundaga qo'yib biz kirib keldik. 16-gacha xuddi biz o'zimiz to'lashimiz kerakligidek Navbahor bilan anaqa. Bilasizmi muxlislarda nima anaqa bo'ladi? Biz buni sababini juda yaxshi bilamiz. Nima? Muxlislar birinchi bo'lib klubga murojaat qiladi. Ishini eblolmagan klublarning rahbarlari odatda PFL qo'yib yormayapti-da bizani shunda anaqa qilib beradi. Ro'para qiladi. Hozir misolchi mana siz
klub rahbari, muxlislar fan klubini kattasi biz o'tiradigan bo'lsak, ana klub hech narsa deya olmaydi xolishdi. Bizda qancha informatsiya bor, qancha ma'lumot bor. Shunda o'chirib qo'ysa bo'ladi. U muxlislariga aytadi, biz shuncha qildik, boshqa qildik, profil qo'yib yormayapti dedi. Muxlis uni surishtirib o'tirmaydi, tamam. Qo'liga avtomat top chiqadi, Telegramga kiradi, otadi diyori ham boshqasini ham. Bo'ldi, boramiz Toshkentga dedim. Kelsa nima qila oladi misol uchun? Hamma narsa bitta-bitta keltirib bera oladi. Viloyatda boshqa klublar ham bor, Nasaflar bor, boshqalar bor. Birorta shunaqa temaga tushadimi shu klublar? Siz o'zingizga savol berib ko'ring, nimaga har doim bitta klub shuni aniqlasiga? Agar hamma ishini to'g'ri yo'lga qo'yib qo'ysa, boshqa qiladigan bo'lsa muammo emas. Biz u klublarda moliyaviy muammolar borligini tushunamiz. Lekin siz yil boshida o'zingizni oilangiz aniqasini qilasiz-ku, to'g'rimi? Hisob-kitobini. Ertalab nonushtada misol uchun qazi ismi, kalba ismi yoki shunchaki sariyo ismi yoki sariyo ham olamasdan faqat bo'lkanam bilan shirin choy ichasizmi misol uchun o'zingiz hal qilasizmi, to'g'rimi? Klublar ham iqtisodiy holatini kelib chiqib, anaqasi yetgancha harakat qilish kerak-da baribir. Biz paka jim turibmiz, futbolchilarni narxi qanaqa oshib ketyapti buni orqasidan, boshqa qilyapti. Biz qilmayapmiz-ku bu ishlarni. Tushunarli. Mana sizga ko'p holatlarda futbolchilar bir necha oy o'tib ketganidan keyin aloqaga chiqadi. Juda ko'p holatlarda o'zi olishga harakat qiladi, gaplashib ko'radi, obdon umidini uzgandan keyin sizga murojaat qiladi. Ha, bugungi kunda o'zbek futbolchilari qanchalik o'z huquqini talab qilishni o'rganyapti yo hali ham savodxonligimiz a'lo darajada emasmi o'z huquqlarimizni bilish masalasida futbolda? Endi bu yerda ko'p narsa savodxonlikda emas, futbolchilarimiz yuz xotir qiladi. Ya'ni o'ynab turgan jamoamga yozmasligim kerak degan tushuncha qolib ketgan. Bu to'g'rimi, noto'g'rimi? Endi aslida noto'g'ri. Professional nuqtai nazardan sen o'z haqqingni talab qilyapsan, u yerda boshqa hech narsa yo'q. Boyagi mavzuga qaytadigan bo'lsak, o'zi butun dunyoda, masalan, futbolda 3 ta stakeholder deydi, ya'ni boshqaruv organlari bor. Liga bo'ladigan bo'lsa, assotsiatsiya va futbolchilar. O'zi aslida biz 2 ta tashkilot rahbari sifatida tortishimiz kerak. Masalan, bo'ladi, shunaqa holatlar ham bo'ladi. Lekin bu yerda manfaat futbol rivoji bo'lganligi uchun qattadir bular chekinishadi, qattadir biz chekinamiz. Bu yerda hech kimning manfaati yo'q. Bu yerda hech kim bayroq ko'tarib, mana liga bir narsani qildi yoki futbolchilar uyushmasi mana shuni erishdi degan narsa yo'q. Bu yerda hozir agar bu narsani tagiga nima uchun buni ishlar qilindi deb turib biz sana beradigan bo'lsak, nafaqat asosiy jamoani futbolchilari. Biz hali aytmayotgan narsalarimiz bor, ayollar futbolchilari. Bu taqiqlar orqasidan pullarni olishyapti. Yana qattada qarzlari bor. Futzalchilarimiz olishyapti. Birinchi liga bor. Tushunyapsizmi? Bu xatti-harakatlar oxirgi nuqta bo'lganligi uchun qilindi. O'sha boya aytayapsiz-ku, xayt bo'lib ketdi. O'sha ayniqsa OFKning litsenziya talablari bo'yicha futbolchilar uch masqatga qaradi, birla bordi. Endi bir narsani tushunishimiz kerak. Ha, biz futbolchilarimiz himoya qilamiz. Ikkita futbolchimiz aytaylik, Neftchida yoki Navbahorda. Lekin o'sha yerda yana 20 ta futbolchimiz bor. Agar biz Navbahor cho'ktirish niyatimiz bo'lsa, bu futbolchilarimiz qatga borishadi. Yoki Neftchini xuddi shunaqa holatga tushirish hech kimga bu nima deydi, manfaat keltirmaydi. Faqat futbolimizga. Futbolchilar qayerga borishadi? Agar hozir jamoa uchun mana dorda yurishimiz kerak-da. Bu tomoni bitta tomoni tushib ketsa, yo'q, u yoqqa qaraymiz. Yoki bu yoqqa qaraymiz. Aha, lekin Diyoraka, Kamoliddinaka, o'zbek futbol klublarida qarzdorlik bu normal holat sifatida qabul qilib bo'lingan-da. Mana masalan, hozir istalgan jamoa futbolchisidan so'rasangiz, 4 oylik, 5 oylik qarzi bor, masalan, Navbahor va Neftchidan tashqari boshqa jamoalardan pulini ola olmayotgan futbolchilar ham ko'p-ku. Yo, 4 oy, 5 oyliklar juda kamayibdi. Yo, mana masalan, boshqa klublarda qarzi qolib ketgan futbolchi yo'qmi O'zbekistonda? Mana bugungi kunga kelib, deyarli hamma klublar asta-sekinlik bilan, mana sizga hozir bitta narsa aytaman. Hozirgi bizda mavzu oyliklaridan tashqari mehnat shartnomasida futbolchilarda o'sha bonus pullari. Tusnoy deydi, bilasiz, dam olish kunlari o'sha shartnomaviy munosabatda berilgan, belgilangan pullari bor. Hozir kunda biz futbolchilarda o'sha mehnat dam olish pullarigacha so'rayapmiz. Ya'ni shu darajaga yetib keldik. Sizlarda, mana sizda ham shunaqa fikr shakllanib qolgandi hozir. Qanaqa? Qarzdorlik odatiy holga aylanib qolgan, boshqa bilasiz-ku. Men 2020 yildan buyog'iga kimdir haqqi qolib ketganligini eslamadim. Biz o'sha nimaga litsenziyalashda klublarga yordam berib, O'zbekiston bitta kuch bo'lib, ya'ni uyushma, liga, assotsiatsiya, klublar birlashib harakat qilib, O'zbekistonni reytingiga hissa qo'shib turibmiz-da. Ya'ni bunda olib qaraganda maqsad oliy hammamizda, shu maqsad sari kerak paytda bir yoqidan bosh chiqaryapmiz. Bu ish qilib bo'lgandan keyin yana bo'lim ham o'zini vazifasini bajarib turibdi-da. Hamma futbolchi keragicha haqqini oladi. Prosta bitta narsa bor. Futbolchilarda ishonch paydo bo'ldi.
ligaga, uyushmaga, assotsiatsiyaga murojaat qilsak, haqqimizni olamiz deb turib, ko'pchiligi chidaydi. Masalan, uchun futbolchilarning oyligi unaqa kichkina bo'lmaydi odatda. To'g'ri. Juda bir oilasi ochidan o'lib qolayotgan payt bo'lmaydi. Endi hammada har xil sharoit, lekin baribir yil oxirida yoki qishda yoki yozda shunaqa periodlarda pulini olishiga ishonch bildirganligi uchun ham bir xil 2 oy, 3 oy o'ynaydi. Futbolchilarning hammasi ham unaqa emas. Masalan, 20 ta futbolchidan 2 tasi yozsa, 18 tasi to'g'ri tushunib turadi. Rahbariyat chunki borib aytadi. O'rtoqlar xos holatimiz shunaqa, mana bunaqa holat, mana bu narsalarni hal qilib, mana bunda beramiz. O'yinlar o'ynaydi deganda odatda o'ynaydi futbolchilar o'yinini. Ya'ni 3 oy davomida oylik olmayotgan etiydi futbolchi. Lekin oylik olishga hali rahbariyatga ishonch so'nmagan, ko'zi yetib turibdi. Pul bor. Ha, unaqa bo'lmasa ham uyushma yoki ligani himoya qilishini bilib turib, dakansa o'ynaydi, unaqa holatlar bo'ladi. Ayniqsa oldida katta maqsadlar qo'ygan futbolchilar, masalan, o'sha Neftchida ham qisqa aytgan narsalar holatlar bor, 2-3 ta oylikgacha chiqadi. Lekin futbolchilar faqat kelib turib Farg'onadan pul olib ketish uchun kelmagan-ku. Oldiga maqsad qo'ygan, klub chempionlik uchun kurashyapti yoki 3 talikda ketyapti-da. Masalan, shunaqa holatlar bo'ladi, masalan, o'sha reglament bo'yicha 2 ta oydan siz murojaat qilishingizga haqingiz bor. Ya'ni o'sha 15 kunlik muddatni berib, shartnomani bekor qilishingiz mumkin. Va shunday holatda 20 ta futbolchi bir xil holatda turishi mumkin. Futbolchilar ham masalan oldingidagi faqat futbol emas, futbolchilarda ham futbol, o'zbek futboli rivojlanishi, o'zini manfaati masalan chempion sifatida. Masalan, qanchadan qancha futbolchilarimiz butun o'zini faoliyati davomida chempion bo'lmagan futbolchilar bor. O'shalar ham maqsad qo'yib, ya'ni Neftchiga keladi, Navbahorga keladi. Ko'ydan keyin chatta olib, xo'p, pulni ham oldi deylik. Keyingi masalalarni o'ylaydigan futbolchilar ham bor. Shuning uchun masalan tashab qo'yishadi. O'sha davomida qanaqadir kichkina-kichkina pullarni olishadi. Lekin aslida klub tarafidan qaraydigan bo'lsangiz, o'sha mayda detallar chempionlik uchun kurashganlar holatlarda o'zlariga pand beradi. Futbolchilarga emas, klublarga o'ziga pand beradi. Buni o'zi futbol o'ynaganda ko'rdi. O'zbekistonda shu tema haqiqiy jilovlanmagan Afrika bo'lgan. Men bilamiz-ku, qancha pul qolib ketgan, bu qiyomatga soldim, bosh qildim. Hozir oxirgi, menimcha 3 yilda, 4 yilda bu narsa vaqt, muddat, sharoit degan narsalarni qilinadi. O'zaro kelishuv asosida, lekin hammasi yopiladi. Xo'p, demak, bu masalan savolni yana umumiyroq qo'y. Endichi bu podkastda men asosan muxlislardan kelgan savollarni beryapman. O'sha kanalda e'lon qildik sizlarning kelishinglarni va o'shandan kelib chiqib eng ko'p berilgan savol bo'lgani uchun yana bir marta, yana ham boshqacharoq qilib berishga harakat qilaman. Balki birinchisini o'xshata olmagandirman. Ikkinchi urinish. Shunda so'nggi mana oxirgi davrni oladigan bo'lsak, eng ko'p transfer taqiqi yoki eng ko'p to'lanmagan maosh masalasida asosan vodiy jamoalari bo'ldi, nishonda. Pressada ham, o'sha yopiq majlislarda ham, suhbatlarda ham, demak, ulardan boshqa jamoada hech qachon bu, ya'ni boy aytganingizdek, bu oxirgi daraja. Bu yergacha yetib kelmaydi, demak, boshqa klublarda. Bu video faqat biznes egalari uchun. Reklamaga sarflayotgan pullaringizdan natija ko'rmayapsizmi? Bu holda Sportsuzga reklama bering. Biz sizga eng yaxshi narxlardagi yuqori darajadagi xizmatlarni taqdim etamiz. Biz shu paytgacha Cherry, TBC, Infinbank, Korzinka, Beeline, Uzum, Technomart, Setanta Sports, BNB, Zamin Qurilish, EPA, Adrenalin Rush, Mavera Plastics, Silk Road, Kokand Hotel kabi brendlar bilan ishlaganmiz va hozir ham hamkorlik qilib kelmoqdamiz. Sportsuz sayti va uning ijtimoiy tarmoqlari orqali bir oyda 35 milliondan ortiq promotor qilingan. Bu deyarli O'zbekiston aholisiga teng degan. Qolaversa, Sportsuz saytida chiqqan ma'lumotlar, foto va videolarni mashhur sportchilar o'z ijtimoiy tarmoqlariga qo'yishlari orqali auditoriya yanada kengayishi aniq. Shuningdek, bizni qo'shni Qozog'iston, Qirg'iz Respublikasi, Tojikiston, Rossiya, Amerika va boshqa mamlakatlarda ham kuzatishadi. Agarda sizga ham mana shunday reklama xizmatlari kerak bo'lsa, quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Dastlabki 3 ta mijozga 20% gacha chegirmalar mavjud. Qarayib, men sizga klublarning nomini aytib beraman. Marhamat. Paxtakor, Lokomotiv, Bunyodkor, Metallurg, OKMK, Qizilqum, Nasaf, kimdi yana deyarli ish tushmaydi mana qatiyamalarga. Olimpik. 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 Shunaqa klublar bor. Bunaqa temada nomi umuman chiqmaydi. Ya'ni sizlargacha ish yetib bormaydi. Yo'q, yo, ish yetib kelgan holatda ham, boya aytib o'tdik-ku, masalan, murojaat bo'lgandan so'ng o'sha klubni rahbari bilan hal bo'ladi. Ya'ni bu oxirgi bosqichga kelmaydi. Yetib bormaydi. Materiyasi, hamma narsasi bu vaqt beriladi-da klublarga. Mana shuncha vaqt kelishib olinglar deymiz. Masalan, klub murojaat qiladigan bo'lsa, biz masalan, oq bayroqni ko'tarib, darhol klubga xat yozib, 15 kunda seni shartnomani bekor qilamiz demaymiz. Aka, klub yuzda murojaat bo'ldi, kelishib oling bolangiz. Mana qarang-da.
misol uchun aytaylik, Neftchida o'ynagan, o'tgan yili o'ynagan bollani Sharof Muhiddinov masalan, aprel may oyidagi pulini deylik, bir yillik pulini ololmagandan keyin qo'llangan sanksiya deb tushuntirib berdim. Ya'ni bu yil bo'yicha qarzdorlik emas. Mana qarang. Aytaylik, bir nechta futbolchi bor, bizga yozgan, o'tgan yili iyundan boshlab yozgan. İyun, avgust sekin-sekin kelganmiz, sanksiya qachon qo'llandi? Qaysi oyda qo'llandi? L'da qo'llandi. Ko'p bo'lmadi. Bir yil o'tib ketgandan keyin bo'yotgan narsa. Endi u futbolchilar boshqa jamoalarga ketib bo'lgan. Boshqa jamoada o'ynadi. Bilib turibdi Neftchida qarzi qolib ketganligini-da va bilib turibdi Neftchini futbolchilari misol uchun mart oyiga oylik oldi. Akala deyapti. Oldin manikin to'lamaydimi deyapti. Birinchi bizaga berish kerak-ku deyapti. Qonun tomonidan olib qarasangiz ham, boshqa tomonidan olib qarasangiz ham, maniki u 1 yillik-ku deyapti. Bularga pul berishni boshlayapti. Aslida pul yo'q deyapsizlar deb bizaga juda qattiq e'tiroz bildiradi ular ham. Bir yilga yetib borgandan keyin qilingan narsada endi vodiy klublarini ham nimaga tushunamiz? Nimaga vodiy klublariga yordam berishga harakat qilamiz? Mana misol uchun Andijonda deyarli shu tema yopildi. Nimaga? Xomisi Andijon futbolchi 1.5 million oldin ham juda bardak holatda bo'lgan. Qarzdorlik. Nodir aka o'zi ham biladi To'ychiyev, chunki biz hokim bilan gaplashayotganimizda shunda orqamizda anaqani o'zi turdi, fan klub raisini o'zi. Stadion katta ish ketdi deb o'tdi misol uchun. Butun assotsiatsiya rahbarlari boshqalar bordik, ko'rdik, stadion qildirdik, projektor qildirdik, hamma narsa qildirdik. Oxir xomiylik masalasi ham hal bo'lib, bugun kunda kelib Andijonda aniqa to'g'ri yo'lga tushib bo'ldi-da. Mana hozir deyarli Andijonni eslayotganimiz yo'q. Lekin Namanganda xomiylik bo'yicha muammo bor-da misol uchun. Navbahorga biriktirib berilgan konkret bitta xomiy yo'qligi uchun rostdan ham qiynaladi Namanganda. Biz shuni bilganligimiz uchun biz teng huquqlilik degan narsani ushab agar oldiga chopadigan bo'lsak, haqiqatan ham qaysidir klublarga adolatsizlik qilib qo'yamiz. Biz adolat nuqtai nazaridan yondashga harakat qilamiz. Ya'ni vaziyatdan kelib chiqib. Chunki bunyodkor sharoiti bilan Navbahorlikni solishtirish qiyin-da. Ya'ni biz bunyodkorga ham o'sha shart, Navbahorga ham shu shartni qo'ymaymiz hech qachon. Navbahorga yordam bergan holatda qilishga harakat qilamiz har doim. Lekin tashqaridan ommaga xuddi sizlar uni chopayotgandek ko'rinaverasizlar. Bemalol. Chunki bizani bu borada bir vijdonimiz ham toza. Aytaman-a, hamma bitta stolga yig'ilaylik. Muxlislar, muxlisadan bitta odam, klubdan bitta odam, uyushma, assotsiatsiya yig'ilsak bor-ku, o'tta gapira olmaydigan bitta odam kimligi aniq. Klub a'zosi. Misol uchun, chunki ular o'zi biladi, klublar ham biladi bu narsani. Lekin muxlislar klublarga ham David qilib ularni ham qilib o'rgandan keyin ular luchi anaqani ko'rsatib yuboradi-da. Kimni ko'rsatib yuboradi? Tushuntirib bera oldim-a sizga? Shuning uchun Neftchida ham mana hozir xomiy bilan muammo bor. Biz aniq bilamiz. Amal taqal kelyapti, lekin aslida shu narsani hech kim atayin qilmaydi. Klub ham mana shunaqa situatsiyalarga tushaydi miydi, boshqa qilmaydi. Rostdan ham pul yetishmayapti, pul bo'lmayapti. Biz ham tushuntiramiz. Misol uchun Navbahor neft chiqadi, diyor deydi, rostdan ham hozir pulda mamaqa to'xtalish deydi. 2 oydan keyin mamaqa kelish kutilayotgan joy bor deydi, bu yerda keyin biz chiqamiz Komildan aka. Anaqani orqaga tutib turamiz, chunki 2 oydan keyin mamaqa bo'ladi, boshqa bo'ladi deb 3 martalar bo'lmagandan keyin bular ham hech narsa qila olmaydi, o'sha tushuntirib beraman. Ularning o'zining funksiyasi bor. Ya'ni bu jarayonga chiqquncha u 1 yil davomida qancha u yozdi, chizdi, boshqa narsalar bo'ladi o'tdi. Hozir siz muxlislar aytayapsiz, ba'zi holatda futbolchilar o'zi ham tushunmaydi bizni. Qaysi ma'noda? Ma'nodaki, masalan, mana transfer taqiqi degan narsa nimaga yopilmayapti deydi, masalan. O'ylashadiki, biz ham ba'zida klublarga yordam berayotgan tashkilot sifatida ko'rinib qolamiz. Lekin biz ularga ham tushuntirishga qayta harakat qilamiz. Biz pulini olishga harakat ya'ni, qilamiz. Pulini ola olmayotgan futbolchi nega bular transfer qilib yotibdi degan ma'noda. Shunaqa ma'noda bizni oldimizga ham qo'yishadi, masalan, o'zimizga gapirishadi. Ba'zi holatlarda orqamizdan ham keladi bu gaplar. Masalan, uyushma sifatida bular klub bilan ham ishlashaveradi, biz ham deydi. Yo'q, biz aytamiz. Ukalar, masalan, sizlarni ikkita barmog'imni tuzataman deb qo'limiz chopa olmaymiz, chunki u yerda 18 ta sizlarda qilib bizni futbolchilar turibdi. U futbolchilar ham ertaga nomini olish kerak. Hozir taq-taq-taq yopib tashlasak, to'g'ri, masalan, holatlar bo'ladi, aytamiz, bu mening klubda problemasi bor, masalan, Diyor bilan gaplashamiz. Bu komandaning muammosi bor, ehtiyot bo'linglar, ertaga transfer yopilib qolishi mumkin. Masalan, ular ham tayyor bo'lib kelish kerak. Lekin shunaqa holatda, masalan, voya aytib o'tgandek, eslab o'tdik-ku, biz bu uyushmaning ochilishining sababi o'zimdan o'tganlik uchun-da. Bitta klubda qolib ketgan, ikkita klubda qolib ketgan. Qozog'istonga futbol o'ynagan borganmiz. Endi siz aytgandek tushuncha qolib ketgan bizdan, bir oy, 2 oy pul bo'lmasa, demak, yarim yil pul olmasdik. Uji bo'ldi, aniq yetar. Immunitet shakllangan. Uji tushunib bo'lardik-da, uji chunki agar yaxshi bo'lib ketsa, 2 oydan keyin yaxshi bo'ladi. Yaxshi bo'lmadim, demak, yil oxirigacha yurasiz. Qozog'istonga keldik, Shavkat Salomov bilan Qaragandada o'ynaymiz. Oylik tugab, uji boyaga qaltiroq paydo bo'lgan, o'zbek futbolida pul olmaymiz. 5 kun ham o'tdi, 10 kun o'tdi, ikkalamizdan boshqa hech kimda bir anaqa yo'q. G'am tashvishi yo'q, qo'rqadigan holati yo'q. Bu bolalar pul tushmayapti desa, bo'ldi, hozir tushadi. Tushmasa yil oldi, oxirida olamiz. Ya'ni ishonch bor.
bo'ldi futbolchi уже yilni oxirida o'sha pulni olishni bildimi, to'g'ri vaqt nuqtai nazardan yutqizar, lekin o'sha pulni oladi. Ko'ngil xotirjam. Ko'ngil xotirjam. И futbolchi ham o'ziga qanaqadir ishonch bilan o'ynaydi va o'zini planlarini tuzishga harakat qiladi. Hozirgi oxirgi 3-4 yilda ham bizda ham shu holat asta-sekinlik shakllanyapti. Ya'ni futbolchilar ham o'zaro gaplashgan paytda ular ham gaplashishadi. Ya'ni klubning ichida, pulini oldingmi, klubning ichidagi bir-biridan informatsiya. Masalan, qarzdor klubboy Diyor aytib o'tdi-yu, mart oyligini olganda boyagi futbolchi bizga aytadi, "Aka, martga oylik tushibdi, meni pulim bermadi-ya" deydi. Mana shu bir xil klublar futbolchilarga yetib qo'yadi. Buni ham futbolchiga yetmadi. Esmalingizni bunaqa narsa. Ular tezkorlik bor, dahshat ishlaydi. Informatsiya bor. Tushunasizmi? Endi siz qanaqa qilishingiz kerak? Ana unga pul bermadi, bunga pul bermayam deya olmaysiz. Bunga pul bermadingiz, ertaga bu yozsa bunikini ham olishingiz kerak bo'ladi. Olishingiz kerak. Shunaqa holatlar bo'ladi, o'rtaga tushishga majbursiz. Aslida bitta narsani hech qachon unutmanglar. Misol uchun, liga bu temaga umuman aralashish kerak emas. Tepa turish kerak. Assotsiatsiya mana qo'mitasi belgilab beradi. Assotsiatsiyaning qo'mitasidan bizga xat kelish kerak. Bo'ldi, mana buni ro'yxatdan o'tkazish to'xtatdi. Bizani vazifamiz o'rtada shu o'zi. To'g'risini aytaman. Lekin o'rmonga o't ketayotgan paytda chetga chiqib turishi o'zimizga ravo ko'rmaganligimiz uchun shuning ichida yonib yuribmiz biz. Nima qila olasiz menga? Men prosta chetga chiqaman, bilganingizni qiling, qo'mitaga yozing, boshqa qiling, qarang. Desem, chetga ligaga hech kim hech narsa deyishga haqqi yo'q. Biz misol qotizadigan tashkilot, assotsiatsiyadan xat keladi, yopamiz, xat kelsa ochamiz. Bo'ldi. Lekin kimdir shug'ullanish kerak o'sha temalar bilan. Litsenziyalash degan tema bor. Mani ham o'zimni rahbarimni oldida mas'uliyatim bor, javobgarligim bor, boshqa narsa bor, to'g'rimi? Ertaga menga rahbarim ham aytadilar. Diyor, sana vazife emas ekan. Lekin men senga ishongan edim-ku deydi. Anki o't ketayotganligini bilib turib, tepaga chiqib prosta tomosha qilib turdingmi, chapechalib deydi-da, tushuntirib beraldim. Shunaqa narsa bo'lmasin deb, aybsiz aybdor bo'lib kiramiz o'sha qilib, o'sha qilamiz, o'sha muammo to'g'rilansin. O'sha yong'otgan joyi bizani ham uyimiz-ku. U xoq Namangan bo'lsin, xoq Neftchi bo'lsin, xoq Toshkent bo'lsin, misol uchun tushuntirib beraldimmi? Odamlar xayolidan mahalliychilik degan narsani to'liq chiqarib tashlash kerak. U juda qiyin lekin. Shunda biz o'zbekistonchi oldiga o'samiz. Hech qachon bizani maqsadimiz Toshkent klublari degan umuman tema yo'q. Mahalliychilikni boshlanishi juda yomon narsa. Ye deydi, Toshkent bilan Namanganning o'yiniga deydi, Toshkentdan hakam qo'yibdi deydi. Temani kim boshlaydi? Chiqyapti viloyatdan shu temada. Aslida o'sha hakam tegin surishtirib kelsa, o'z Qashqadaryolik bo'ladi. Lekin u Toshkentga ko'chib kelib yashayotgan odam bo'lishi mumkin, tushunasizmi? Ishiga qulay bo'lishi uchun. Hech kim bor-ku. Toshkentda turadigan hakam Paxtakor uyiga borib xulidimi yoki Bunyodkorda yotib qoladimi, unaqa gap yo'q. Biz shu narsani fitratimizdan hamma yog'idan chiqarib tashlagandan keyin odam bo'lamiz. Bu kimga og'ir botadi, kimga boshqa qiladi? Biz avvalan bor odam, hamta toza bo'lsa, boshqa bo'ladigan bo'lsa, biz maksimal darajada adolat qilishga harakat qilamiz. Birovni birini qonatirish, birovga nisbatan nohaq qaror chiqarish boshqa. Hamma o'ylaydi, menga shunaqa keladi. Mamaqa qilding, anunga mamaqa qilding. Menga bo'yotgan ayblovlarning 80-90% umuman menga tegishli emas. Bunday o'ylab qarasam, men qo'mita bo'lmasam, reshini chiqarmasam, boshqa qilmasam, men o'sha yerda klublarga yordam bersin deb ajratib, ommaviy ishkalda ishtirok etdi deb qo'limni bog'lab olib kirib ketilayotgan odam rolida bo'lib qolaman, deb tushuntirib beraldim. Yoki o'tiraveryapsiz, hamma sizni yoqdi deb o'ylagan olim. Shunchaki bir nolib, undan yosh bolaga o'xshab arazlab, qo'lni siltib ketib qolish degan narsa menda yo'q. Kirdim. Og'irini, mas'uliyatini bilamiz, boshqalamiz, shuning uchun oxirgacha harakat qilamiz. Xudoga ming qatrashkur, menimcha O'zbekistonda bu tema juda ham tartibga keldi. Bundan xursandmiz. Xo'p, mana boya gaplashdik, shtatingiz necha kishi ishlaydi. Endi o'z-o'zidan savol tug'iladi. Masalan, deylik, mana biror bir jamoadagi futbolchini qolib ketgan pulini olib berdingiz, 100 million so'm pulini. Bundan siz nima manfaat ko'rasiz moliyaviy tomonda? Shuncha berib ketsa shuni. Biz o'zi asli moliya tomonidan futbolchilar agar to'g'ri idealda ishlaydigan bo'lsa, a'zoli badal to'lash kerak futbolchilar. Lekin ular ish tushganda keladi oldingizga. Ha, ish tushganda keladi. Asosan masalan, xorij ishlarimiz bo'ladi, ko'proq FIFA ishlari. Ba'zi holatlar bo'ladi, masalan, FIFA da biz yuristni animat qilishimiz kerak bo'ladi. Uni xarajatlarini qoplashimiz va umumiy uyushmani o'zini xarajatlarini qoplashimiz kerak bo'ladi. Aslida mana shu keladigan pullar hisobiga yashaydigan nodavlat tashkilot umuman keladigan pullar. Asosiy manfaat shu. Undan tashqari biz faqatgina bu emas, biz ustimizda turadigan xalqaro FIFPro tashkiloti bor. Uni qo'ygan talablarni bajarishimiz kerak. Biz masalan rivojlanib borishimiz kerak, boshqa ishlar qilishimiz kerak. Biz hozir
shu narsa holatga kelganmizki, faqatgina shunga bog'lanib qoldik-da. Nimaga? Nimagaki hozirgi futbolimizdagi aktual mavzu shundan iborat. Ya'ni shu muammoni yechish o'ziga vaqt ketib qolyapti. Asosiy masalan biz tashkil topganimizdan buyog'iga faqatgina shu bilan kurashyapmiz. Vaholanki bizni oldimizga qo'ygan maqsadlarimiz, vazifalarimiz undan juda yuqori. Masalan, futbolchilarni faoliyatidan keyingi faoliyati bizga eng muhim narsa. Chunki 90-yildan buyog'iga nechta futbolchi to'p tepdi? Tugatgandan so'ng nechta futbolchini biz futbolda saqlab qoldik? Murabbiy bo'ladimi, boshqa bo'ladimi? Benchmarking polni qilish kerak. Ha, o'zi masalan endi qarang, 30-35 yoshda futbolni tugatadi asosan futbolchilarimiz. O'zbekiston fuqarosi 35 yoshda kuchga to'lgan davrida faoliyatini tugatgandan keyin qayerda qoladi degan savol. Oilasini tikka qo'yish kerak oyoqqa. Eng muhim bolalari katta bo'ladigan. Bunda masalan radikallar bor, to'g'rimi? Diniy tashkilotlar har xil bor. Biz hali o'shalar bilan shug'ullanishga vaqtimiz yetmayapti. Masalan, eng katta masala. Ikkinchi masalamiz bor, shu sog'lig'i, masalan, mana hozirgi kunda mana marketingda ko'p gaplashamiz, diyorda sug'urtalash bo'yicha juda katta ish olib bor. Ya'ni oldingi mana bizi davrimizda burningiz ham oyog'ingiz ham tiqilganda 100 mingmi, 200 ming so'm pul berilgan. Hozirgi sug'urtada 13 million, 12 million pul olyapmiz. Aslida bizni bir vazifamizni bo'lagi o'sha futbolchilar sug'urtasi, ya'ni boshqa sog'lig'i bilan bog'liq, masalan. Ya'ni aytmoqchisizki, biz faqat pul beradigan tashkilot emasmiz. Biz faqatgina shuni biz hozirgi kunda shunaqa tashkilot bo'lib ko'rinib qoldik. Aslida futbolni ham muxlislar shundan iborat qilib qo'yayotganligiga men rost achinib ketaman. To'g'risi aytaman, misol uchun bir kun bu tashkilotdan ketamiz, boshqa qilamiz. Men aytaman, jahon bunaqa hakamlik bo'lsa jahon chempionatiga chiqmaymiz deydi. Men uchun juda kulgili gapga aylanib ulgurib qolgan bu narsa. Paxtakor chempion bo'lsa, olimpiadada ham ko'rib olasiz, boshqa bunaqa bo'lsa chiqmaymiz deydi. KHDR chiqqan jahon chempionatiga. Xitoy chiqqan, korrupsiya, Singapur chiqqan, Kuvayt chiqqan. Bu narsalarga emas. Bizachi, men ko'p futbolchilarga bir xil paytida qo'pol gapiraveraman. Endi mayli, meni ham yoshim katta bo'yapti, boshqa bo'yapti. Mana yoshimda futbolchilar futbol tugatayotgan bo'ladi. O'ynayotgan ko'pchiligi men ukalarim, boshqalarim. Bir xil paytlar bo'ladi, cherishur oshiraveradi futbolchilar ham. Shu bizni klubni bo'g'ib o'ldirib qo'ysak-dagi. Pulini olib juda qattiq gapiramiz biz unaqa paytda. Bir xil paytda bo'ladi, futbolchi misol uchun mart, aprel pulini olgandan keyin mana Komoldiniki bilan fikr almashamiz, Komoldiniki deymiz. E'tirozimizni bildiramiz konkretna. Mayda, iyundan futbolchini o'yinini ko'rsangiz borku, o'ynamaydi. Biz bilib turamizki, ichidan turib, to'g'rimi? O'yingizdan ko'rasiz misol uchun, anu yarim kusham tashlamang. Lekin oxirida pulini oladi-yu, o'sha paytda aytaman. Ukam deyman, ana endi senga may bilan iyunda olgan puling halolmi, halol emasmi o'zing hal qilib olgin deyman garchi. Vijdoningga ishlab havola deyman. U tepadan aqib oladi. Biz aka pulingni olib beramiz oxir oqibat, ya'ni oxirigacha boramiz. Lekin sana bu sovesting bilan, sana bu anaqing bilan qanaqa kurashiladi deb juda anaqa gapiriladi-da. Mana Diyor aka, futbolchilarning haq-huquqini himoya qilganingiz sari klublarga yomon ko'rinaverasiz-da. Endi bir tomonni ishi hal bo'lsa, ikkinchi tomon yomon ko'raveradi sizlarni. Ba'zi paytlarda o'zingiz ham asabingiz dosh bermay qoladigan vaziyat bo'lishi ham mumkin-ku, chunki men shuni bilaman, futbolchi maoshini olgandan keyin bir ma'lum vaqt o'tgandan keyin o'sha jamoaga qaytib borib o'ynashi mumkin. Yana avvalgidek yaxshi bo'lib ketaveradi ular bilan. Biz mana qarang-da, hamma narsani faqat hakamlikka taqalishini taqashadi, misol uchun. Ya'ni bu degani biz iPhone'ni faqat rasm tushishga ishlatyotibmiz deydi hozir. Futbolchilik uyushmasidan faqat qarzdor. Xuddi sizni menimcha majburiy ijro byurosining odami deb biladi. Bizani qanaqadir bir prokuror deb bilsa kerak. Aslida biz unaqa tashkilot emasmiz, biz qator ishlar bor-da. Lekin anaqani ham deydi, men sudya nima qildi-ku deydi. Sudya deydi, faqat shu epizodga e'tirozingmi deyman misol uchun. Ha, 70-minutda o'sha qaroriga men noroziman deydi. 90 minut sen nima qilding misol uchun? Men keyin keltirib berib juda ko'pchilik uyaltirdik. Mana men degan trenerdan uyaltirdik. Aka dedik, 3-chi minutda mening futbolchingiz pustoyga ura olmadi. Mana minutda bu bunaqa qila olmadi. Ya'ni bular ham adashdimi? Hakami bitta adashgani endi sizga aniq bo'lib qoldimi degan narsa bor-da. Men yomon ko'radigan tendensiya klubga pul ber ekan, unga homiy biriktirib ber ekan, u xohlagancha transfer qilsin ekan, oldi orqasiga qaramay, iqtisodini o'ylamay, ertasini o'ylamay qilar ekan. Keyin bitta o'yin yerkanda muxlislar ey deydigan bo'lsa, ana anu hakam anaqa qildi deb shunda o'zgartirar ekan, ikki ketdi. Sizni podkastingizda ham tema o'sha qarzdorlik hakam. Shuning uchun bizada futbol anaqa qilish kerak. Futbolchilarga talabni kuchaytirishimiz kerak. Ana bitta prikol chiqib ketdi-ku, Ispaniyalik qilgan. Ey deydi, san 5 yulduzli mehmonxonalarda turasan, xohlagan anaqa yeysan, kechqurun PlayStation o'ynaysan, bu qilasan, kechqurun o'ynaysan, yana dam olasan, bosh qilasan deydi. Shu momentni nimaga tepaga tepding? Ya'ni shu moment uchun senga shuncha e'tibormi degan narsa bormi? Hakami bilan qo'shib yutadigan, ya'ni biz futbolchilarda shunaqa tendensiya shakllantirishimiz kerak deb borib.
Xo'p, bu tendensiya haqida gap ketdi, lekin boyagi savolimiz juda ochiq qoldi. Deylik, o'sha 100 million so'm olib berganingizda necha foiz, foiz demaylik, qancha summa o'sha sizni tashkilotingizda qoladi? Endi biz summa belgilamaymiz. Taxminan. Har xil futbolchilar shuna holatlar pulam berishmaydi, rahmat aytishadi, rahmat aytmaydi. Ba'zi rahmat aytmaydigani ham bo'ladimi? Bu holatlar ham, pulingni oldingmi deb so'rab qo'yamiz. Ha, oluvdim aka, aytishimdan chiqib ketdi degan holatlar. Ha, ishini olgandan keyin u kishi aytmay yuradi. Biz masalan shuna holatlar bo'ldi, ba'zi komandalarda qarzdorlik jadvali kiritiladi. Qarzdorlik jadvali kiritilgan, u bola ro'yxatda turibdi. Uni o'zi qarzini yopib bo'lishgan, klub bizga aytadi, "Va buni to'lab bo'lganmiz va bunaqa" dedi. Keyin so'raymiz, "Anaqa" deb turib. Nima bo'ldi ya? Obo'ganmi aka, aytishimdan chiqdi. Shuna holatdan bu. Shuna holat bo'ladi, masalan, futbolchilarga biz yordam sifatida so'raymiz. Masalan, payeskam bor, bilet olib ber, boshqa olib ber. Kimdir masalan, aka nima qiladi? Yordam qila, uka, bizga masalan kerak emas. Kerak paytida ber, kerak emas paytida kerak. Faqatgina aytibman, hozir bizni tashkilot siz aytgandaqa faqat shu pul bilan bog'liq holat bo'lib qoldi. Vaholanki, bizni oldimizga qo'yilgan vazifalar umuman boshqa vazifalar. Xo'p, mana shtatni rivojlantirish kerak-da. Masalan, hozir aytyapmiz-ku, biz hozir platforma yaratyapmiz. Futbolchilarimiz masalan eng ko'p qiynalayotgan narsa pul bilan, pul bilan, pul bilan deyapmiz-da, lekin puldan tashqari nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Tarbiyasiga e'tibor berishimiz kerak, til o'rgatishimiz kerak. Bu narsalar shug'ullanmayapmiz-da. Faqatgina hozir faqat shu pul, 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 pul. Ya'niki o'zbek futboli faqatgina pulni ustida turadigan anaqaga o'xshab qoldi. Va bundan katta muammo yo'q. Va yoki umuman rivojlantirish uchun narsa yo'q deb qoldi. Mana oxirgi Singapurda bizda assambleyamiz bo'lib o'tdi va bizda uyushmalarni, futbolchilarni qanaqa rivojlantirish to'g'risida har xil yig'ilishlar bo'ladi. Masalan, master-klasslar bo'ladi va eng mana Singapurda yoqqan holat shunaqa bo'ldiki, yangi mana telefon haqida gapirdik, noshtalar, yangi narsalar. Masalan, bizda PFL hali kurashayotibdi, mana bu palarlar taqish bo'yicha. Yevropada kelishdi, Angliyada bitta futbolchi haqida aytib berishdiki, futbolchi hamma joyi yaxshimiz, trofka qila olmayman, tizzam og'riyapti dedik. Lichina qilgan, boshqa qilgan, hamma narsani ko'rib chiqadi. Bir haftadan keyin yana chiqadi, tizzam og'riyapti. Uni o'rganishdan keyin nima qilishdi? Qo'liga soat berib, uyqusini o'rganishni boshlashdi. Qanaqa uxlayapti bu bola? Qarasa soat 9-10 dan keyin uni anaqasi ko'tarilib ketarmish. Yurak urishi, ya'ni dam olishga pasayib ketish kerak-ku. Uni ko'tarilib ketarmish. De, uyqu yaxshi emas. Soat 3 da ham uxlamagan. Ha, uxlamagan 5 kun kuzatishibdi mana shunaqa holat. Mana futbolchini chaqirishdi. Og'ayni, nima bo'ldi senga? Nimaga mana shunaqa shunaqa desa, shartnomasi tugashiga yarim yil qolib, agenti soat 10 da telefon qilar ekan. Har kuni soat 10 da qilib agent bilan vijillashar ekan. Uni ketish variantlari bo'yicha anundan keyin futbolchi kechasi bilan uxlamay chiqar. Psixologik holatiga ta'sir qiladi. Kechasi bilan uxlamay chiqar ekan. Ya'ni qarang, ular futbolchini rivojlantirish yo'lida soatda uyqusini tekshirishni boshlashgan paytda biz ana pulini maydagini oldimi, iyunni oldimi degan gap bilan hali to'xtab turibmiz-da. Keyin anun chaqirishib, mana pakaz aytiling. Ya'ni mana shu datchiklarda sen uyquni ko'rsat. Agentiga ham telefon qilgan, klub rahbarlari futbolchi bilan gaplashadigan bo'lsang, kunni birinchi yarmida qo'ng'iroq qilishga ruxsat. Ikkinchi yarmida qo'ng'iroq qilsang, soat 10 da qo'ng'iroq qilar ekansan, har kuni 10 dan 12 gacha yurak urishi mana bunaqa, uyqu stressi mana bunaqa, futbolchi uxlamayapti. O'sha narsani izga qo'ygandan keyin umuman jarohati yo'q futbolchi yana davom ettirib ketyapti. Bizda futbolchilarning o'zi ham aybdorda ko'p narsaga. Qaysi ma'noda? Pulsa hamma narsani sotib oladigan futbolchilar ham bor. Mana bugun gaplashib turadi, kelishadi bitta summaga. Ertasi kuni 5 sim ko'p bersa kimdir? Arzimagan summa. Ketdi shaqqaram. Biz men urushib tashlayman deb bir qilib aytdi doim. Ey, menga qara deyman, qanaqa anaqasan? Yo, men uxlab turdim. Adam nima qildilar? Tam unaqa bo'ldi, bunaqa bo'ldi. Agar futbolchi uchun pul asosiy prioritet bo'lsa, u o'sha pulni topadi, boshqa hech bolaga erishmaydi, to'g'risi. U o'zi o'sishi, kelajakda boshqa anaqaga borishi, yangi darajaga ko'tarilishi degan narsalar ham bo'lish kerak-ku. Pul juda ko'p futbolchilar, o'yingizni bilasiz, men ham bilaman. Pul shunda yuziga qarab ham bilamiz o'zi, gap so'ziga, o'zi yurish turish, futbolchilarning ham anaqasi bor o'zi. Kategoriyasi. Ha. U oldiga maqsad qo'yib boshqa qiladiganlari boshqa bo'ladi. Faqat pulga yopishib olganlari bo'ladi o'zi. Pulga yopishib olganlarining bir yomon noinsoflari ham bo'ladi. Shartnoma qo'yib olgandan keyin boshlanadi o'sha ana. Oyog'im og'riyapti, o'tim og'riyapti. Ha, faqat shu pul olib yursa-da, tushuntirib bera oldimmi? Biz unaqa paytda, lekin klub tomon bo'lamiz har safar. Endi hozir masalan bitta yomon narsa paydo bo'ldi. Mana yosh futbolchilarimizda ayniqsa, hozir gapirib o'tadigan holati agentlar juda buzishyapti.
juda katta, masalan, hozir ta'sir doirasi kattalashib ketdi agentlarning. Ta'sir doirasi juda katta bo'lib ketdi va buni qaraydigan bo'lsangiz, asosan yoshlarimizda kelajagimiz. Va yana tajribasi yo'q, o'quvi yo'q bolalar. Tajribasi yo'q, masalan, ko'p narsani bilmaganlar o'shalari gapiga ishonib qolishyapti-da. Masalan, agar biz futbolni soha sifatida qarab, mana shu sohada chiqqan bir insonlar bilan maslahat olsa, boshqa gapda. Ani o'zini manfaati uchun kelgan insonlar-da, o'zi asl olsangiz, voyaga yetgan holatlar. Futbolchilarning ota-onasini ham aytib qo'ying, shunday bo'lsa-da. Ota-onalar ham ko'p holatlarda, to'g'ri, ota-ona masalan, birinchi masalan, eng yuqori insonlarimiz ulardan qanaqa yo'q, lekin soha sifatida agar futbolchini shu bir kasb sifatida beradigan bo'lsa, yo'l berish kerak. Voy mani o'g'lim, voy bunaqa degan narsa bilan juda hozir eng futbolimizdagi eng katta muammolardan biri shu bo'ladi. Mana qarang, hamma narsa bor-da. Ota 3-4 million oylik oladi, ona ham 5-6 million juda oddiy oyda futbol chiqdi. Agentlar arzimagan 100 millionga bularni shantaj qilib qo'yadi-da. 100 million o'zi ko'zini shamg'alat qilib qoladi. Lekin bunda olib qarasangiz 100 million o'zi katta pul emas. Bitta narsani tushunmaydi ota-onalar. O'sha narsa uchun bo'ldi, bolasini kelajagini o'sha 100 millionga almashib yuboradi. Da 100 million katta pul, lekin to'liq kontrolni berib qo'yan. Ha, lekin misol uchunchi 100 millionga xudoni baraka berishi bor, bermasligi bor. Misol uchun baraka bo'lmasa oilangizdan kimdir kasal bo'lib qolib, mashinangizni qirib olib, yoki bo'lmasam qanaqa bir ketaveradi. Tushib yo'q qoladi deb 100 million so'm. Agar 5 million so'mingizga baraka beradigan bo'lsa, 5 millioningiz qanaqadir bir ko'p narsaga yetadi. Barakada gap ko'pdi. Bu narsani bilmayman, balki biz endi 30 dan oshib boshqa qilib aytayotganligimiz sal g'alati tuyular yosh futbolchiga boshqa narsaga. 100 million hatto 1 milliard so'm ham kelajakdagi katta muvaffaqiyatdan sotib olish uchun arziydigan summa emas. Yosh bola uchun. Shunda ota-onani miyasini anaqa qilishadi. Bo'ldi, ota-ona klubga boradi-da. Faqat agent u yoq chetga chiqib oladi. 100 million berib o'rtaga kirib, shunda o'ziga oladi-da. Telefonda bitiradi. Bo'ldi, tamam. Ana bolani anaqasi o'ldi keyin. Bo'ldi. Tushuntirib bera oldim. Juda ko'p shunaqa iqtidorlar bor. Bo'l chirib ketaveradi. Va ular kurashib, mana masalan, Jafir Jaloliddinovni o'zi misolida, o'sha Rossiyaga ketganda, qaytib ketayotganda agentlari bilan kurashganmiz-da biz. Adashmasam. Aynan o'sha protsessni tugatgan paytingiz qilgandik intervyuni. Sizda bo'lsa, yaqin 5 millionmi qo'yilgan agent bilan shartnomani bekor qilishdi. Mana yaqinda yana bitta futbolchimiz xuddi shu agent bilan muammoda murojaat qildi deb men aytaman. Ukam qo'rqma. Bemol aka dedi, 3 oydan beri halovatim yo'q dedi. Ana agent telefon qilib press qiladi. Men buni berishing kerak, pul berishing kerak, uni qilishing kerak. Ya'ni kontraktni bekor qilish uchun. Kontrakt bekor qilmagan, bu masalan futbolchi o'zi O'zbek klubining ichida o'zi topgan klubdi. Lekin agent shartnomasi bor. Agent shartnomasida nima qiladi? Men o'sha davrda sani kelishuvingda qatnashamanmi, qatnashmayman, mani pulim berasan degan. Ya'ni o'zi uchun maksimal qulay qilib tuzib oladi. Hamma narsa chiqish yo'q edi, chiqish eshigi yo'q. Agentchi o'rtaga dallolga o'xshab kiradi. Yo'q, shunaqa narsa. Lekin qarang, men misol uchun agentlik kerak emas demayman. Chunki baribir ko'p futbolchilarimizni nisbatan katta jamoalarga o'tishida katta agentlik katta rol o'ynab beradi. Italiyaga borishida yoki bo'lmasam Rossiyaga borishida, lekin bu narsa bizga xohlaydigan ideal jami qanaqa? Agent futbolchini xo'jayini bo'lishiga yo'l qo'ymaslikka harakat qilamiz. Tushuntirib bera oldim. Jasur Jaloliddin temasida ham temani kim ko'targan shu shuni? Liga ko'targan. Ko'rib turibmiz nima bo'layotganligi. Jasur Jaloliddinni hamma biladi. Necha yoshidan bunyodkorga kelganligi. U haqiqiy bunyodkorning o'g'lonida u. Kichkinaligidan katta bo'lib. Messi. Ha, ana katta bolalar, eldorlar uni boshqa qilib erkalab, yuzdan chimchilab katta qilingan bo'ladi-ku endi misol uchun. Ko'ryapmiz uni qatga ketyapti. Shuncha yil tarbiya qilgan klubiga umuman treningchi kompensatsiya mizerni ko'rib turmizku bu yerda, millionlar qaq ketayotganligini. Ye deganmiz. Bu o'zidan o'zi kelib xo'jayinchilik qilib, sizni hayotingizga anaqa qilishiga yo'l qo'yib qo'ymaslik kerak-da. Boshida o'sha savlazn anaqaga uchib ketish kerak emas bu narsaga. Katta pullarga. Katta. Misol uchun, men kim nima desin, Eldor haqida baribir men yaxshi fikr bildiraman. Hozir Eldor bemalol anaqaga kelib, misol uchun Emiratga yoki bo'lmasa Saudiyaga maza qilib hozirgidan ko'p pul topib, anaqa qilsa bo'ladi. Yulduz bo'lib, mana qilib yursa bo'ladi. U necha yildan beri qiynalsa ham, boshqasi ham oson bo'lmayapti deb o'ylayman unga, misol uchun. Yevropada saqlab qolish uchun prioritetini ushab, misol uchun o'shatdi. Ish yurishmay qolyapti, qaysidir yarim yil o'ynamayapti, qaysidir yarim yil o'ynayapti. Pul emas, anaqani ushab turibdi-yu bola, tushuntirib beraman. Reputatsiyani. Amirlik klublari Italiyada o'tayotgan pulidan menimcha 3-4 barobar bemalol ko'p. Mana yil boshida Al Hilaldan taklifi bor edi Saudiya klubidan. Endi Saudiya-ku, vobshe umuman boshqa. Yo'q, bu Realning taklifi bor edi.
Ya'ni futbolchi baribir oldiga pulla faqat futbolchi emas, har qanaqa soha vakillari asosiy prioritet hech qachon pul bo'lishi kerak emas. Bir xil futbolchi o'zini narxini aytib qo'yadi shunda. Inson sifatida ham o'zini narxini aytib qo'yadi. Bu erkak kishini bebaho narxi. Bu narx ikkita klub gaplashayotganda 30 million euro, 5 million euro, 1 million euro deb kelishaversin. Lekin har bitta individ o'zini ana nima dedi? Individual shaxs o'zini anaqa deb bilish kerak. Bebaho deb qilish kerak. Boshqa qilsa, ya'ni o'ziga ishonch boshqa narsasi bo'lish kerak-da. Mana eng katta minusi nima? Yaxshi bo'lmagan agentni futbolchiga ta'sirida. Ya'ni qanaqa minus borki, futbolchiga ta'sir qiladi agentlar. Eng ko'p siz uchratadigan. Endi boshqaradi ular. Masalan, futbolchi mana yaqinda ham birikta shunaqa agentlar bilan aloqa qildik. Agentlar o'zini ta'sir doirasini klublarga ham o'tkazishni boshlashdi-da. Hattoki. Men futbolchimni o'ynatmayapsan, unaqa u futbolchi u o'ynash kerak bo'ldi. Masalan, murabbiy sizni yarim himoyaga qo'yadim, himoya qiladim. Bu klubni o'zini ichki ishi xohlagan anaqa qilish kerak. Bu futbolchi o'zish kerak. Shunaqa holatlar bo'layaptiki, agentlar uje sen o'ynamayapti, sen o'zingni yomon tutgin, bu yoqqa olib ketamiz, sen u yoqqa olib ketamiz. Daraxt bir joyda ko'kara. Sen qattiq kuchli bo'lsang, u agentsiz ham o'ynaverasan. Sen mehnat qiladigan odamsan. To'g'ri, kerakli nuqtada agentlar boya aytganimizdek, kerakli nuqtada agar yaxshi yo'nalish beradigan bo'lsa, maladis. Lekin bunaqa holat 10 tada bitta bo'ladimi? 100 tadan ham to'g'ri. Hatto 100 tada bitta. Bizda bu tema shunaqa darajaga yetdi. Men shuning uchun nimaga oldin o'zini paytida bir quyushxondan chiqib jiddiy fikrlar bildirib tashadim. Hozir xudoga shukr, ancha o'zim bosib olganman, boshqaganman. Milliy terma jamoalarimiz agentlarning ta'sirida qolib ketdi-ku. Vot yetib kelgan joyimizga. Unaqa narsani o'zbek o'g'loni sifatida men hech qachon hazm qila olmayman. Hech qachon. Mayli klubda qilsin, boshqa qilsin, u qilsin, bu qilsin. Millat jamoasida. Kirib oldim, ya'ni qanaqa darajada kirib keldi. Lekin men boy aytgandek, men hammasini aytmayman, shunaqalari bor. Futbolchiga rostdan ham investitsiya kiritadi. O'zishiga vitaminizatsiyasini qilib berishga harakat qiladi klubdan tashqari agent. Chunki buni potensiali borligini bilib, kelajakda yaxshiroq joyga qilaman deb rostdan ishonadi. Qonun qoida bilan, reglament bilan, boshqa bilan assotsiatsiyaga keladi, ligaga keladi, bunga borib, ana nima deydi? Ichida yurib anaqa qiladiganlar ham bor. Tupa futbolni chun olib, shundan pul topsa bo'larkan deb, faqatgina oyligiga sherik bo'ladigan anaqalar ham bor-da. Boqmanda agentda tushuntirib bera oldimmi? Misol uchun, eng yomon ta'siri shunaqa bo'lishi mumkin. Sizga Manchester Uniteddan taklif chiqib turibdi, 5 million so'm oyligiga. Aytaylik, Mo'g'ulistondan taklif chiqyapti, 50 million oylikka. Agent ta'siridan chiqa olmaysiz, men butun umr orzu qilganman, MU ga balet qilganman, men kam oylik bo'lsa ham Angliyaga bormoqchiman desangiz keta olmaysiz. Chunki u Mo'g'ulistondagi foizi ko'proq uni. Tushuntirib beraldim, ya'ni sizning taqdiringiz, sizning kelajagingizni bir xil agentlar bor, misol uchun futbolchi bilan ham hisoblashadi. Uni prioritetlarini ham e'tiborga oladi. Ya'ni misol uchun Eldor aytishi mumkin. Men Rossiyada Emiratni ko'proq olaman. Sen ham ko'proq olasan, lekin men shu xohlayman, Italiyani yoki Ispaniyani kamroq bo'lsa ham, agent bilan o'zaro kelishib, bu boshqa daraja. Bu endi professionalizm. Tushuntirib beraldimmi? Shuning uchun hamma o'zining ishini qilish kerak. Bugungi futbolning rivojlanishiga eng asosiy narsa hech kim esdan chiqarmasin. Bugungi assotsiatsiya o'zining ishini bilib qilyapti hozir. Liganing ishiga tumshug'ini tiqayotgan yo'q. To'jitak liga, uyushma. Hamma o'zining ishini bajarsa hamma narsa tartibga keladi-da. Mana hozir nechta terma jamoa bor. Har bitta yoshga terma jamoa qilish kerak dedik-ku qachon yilda. Real narsa shu narsa, bilasiz. Men hamma trenerni tanimayman milliy terma jamoanikini. 15, 16, 17, 18, 19, 20 ketib yotibdi. Anaqalari bor. Natijani ko'rib turibsiz misol uchun. Kimdan qo'rqamiz hozir? Ispaniyadan qo'rqmasdan chiqib kelyapmiz. Sizga savol, Telegram kanalingiz nima bo'ldi? Berib o'rganman Telegram kanali 2 yildan oshib ketdi, 3 yil bo'ldi. Yo'q. Reklamalar chiqib qoladi. Ey, 3 yildan beri yo Telegram kanalimsa yo'q edi, anaqa ham qilmaydi. Yo, uni bilaman, berib organizni avvaliga unaqa qilib yurg'izib qo'yishdi, moni qilib keyin boshqa o'zgartirib ko'rishdi, yurg'izishdi. Hozir uni taqdir nimaligini bilmayman. Bunga nima sizni sabab qil, ya'ni nima sizga sabab bo'ldiki voz kechdingiz bundan? Bu menimcha sizni endi meni tushunishim bo'yicha endi podkastku, agar fikrim noto'g'ri bo'lsa qo'shilmasligingiz mumkin. Jurnalistikadan chiqqaningizligingizni bildirib turadigan so'nggi element edi, deb ushlab turgan. Jurnalistikada siz va absolyutsiy jurnalistikadan chiqib ketdingiz deb o'ylayman. Inson baribir yillar davomida tajriba to'plab boradi deb hisoblayman-da. Men o'zimni paytida esingizda bo'lsa, bitta ko'rsatuvda chiqdim-da, sport telekanalida Mirza Hakim aka bilan tortishib ketdik. Unda olib qaraganda men asoslarni cho'tki keltirib tashladim, zo'r qildim. Xursand bo'ldim o'sha paytda, lekin oradan 3 yil o'tgandan keyin men yutqizdim.
Qaysi ma'noda? Chunki baribir jamiyat menga katta odamga gap qaytardi, u dedi, bu behurmatlik o'rnida. Men faktlarni keltirib tashlaganim, boshqa qilib tashlaganim hech narsa emas ekan. Tushuntirib bera oldimmi? Men to'g'ri xulosa oldim. Bu odam bilan hozir munosabatim yaxshi, boshqa qildim. Ushnaq narsalardan men ham xulosa olib bordim. Men ham ulg'ayib bordim-da. Men sizga bitta fakt aytaman. Bu yoki boshqa gap qiladi. Boshqa gap qiladi. Xursandman ham, misol uchun odam o'zining xatosini analiz qilasiz, menga shu kerakmi dedim. Hech qachon ishingizni to'g'ri qilayotgan bo'lsangiz, bilib-bilib qilayotgan bo'lsangiz, o'zingizni oqlashga qilishga harakat qilishingiz kerak emas ekan. O'zingizni oqlash umuman kerak emas ekan. Mana hozir Namanganlik muxlisa yozdi-yu, mana telefonim portlab ketdi, misol uchun. Nima qilay, hamma yerda chiqib o'zim oqlaymanmi? Yo, unaqa qilmaydi. Yo, savol bu. Ya'ni sizga protiv savol bermayapman. Aytmoqchi bo'lganim, nima qilayotganimizni bilgan biladi, bilmagan bilmaydi, misol uchun. Shuning uchun shunaqa narsalardan chiqib boshqa qilgandan keyin bo'ldi, menga kerak emas endi bu narsa. Xudoga ming qatra shukr, nima qilayotganligim, qayerga ketayotganligim, qanaqa yo'ldaligimiz haqida bilamiz. Profil qilish kerak bo'lgan yana bir necha yillik rejalarimiz bor, misol uchun aniq plan asosida ishlab kelyapmiz. Shundan rohat olishga o'tdik. Mana misol uchun hali zo'r yengilliklarimiz bor. Sayt masalasida, PTS masalasida ichida yuribsiz, bilasiz, misol uchun o'sha narsani oldindan aytib boshqa qilib o'xshata olmagandan ko'ra, hamma narsani qilib bo'lgandan keyin tarsa aytib berish zo'r narsa ekan. Shuning uchun menga endi bu narsa kerak emas deb hisobladim. Qachondir Telegram kanal qilib olish ish emas, to'g'risini aytaman. Men uni 5 minutda men uxlayotgan joyimdan turib bo'ladigan narsa. Bugungi kunda 30-40 millik, 50 millik kontent qilib olish men uchun qiyinchilik. Demak, ruhan hali siz jurnalistikani tark etmadingiz. Demak, xayolingizda bir chekkasida hali ham 5 minutda qilib olaman degan fikr turgan bo'lsa. Bu ham emas, men prosta o'zimga ishonib sizga bu narsani aytdim. Yo'q, gap bitta odam yig'i chaqirib ketmayapti. Demak, siz qachondir baribir yana kanal ochishingiz, yana jurnalistikaga qaytishingiz mumkin, demak. Bu ertaga nima bo'lishimizni Xudodan boshqa hech kim bilmaydi. Men bunaqa bo'lmaydi deb aytganimdan ertaga shu bo'lib qolsa uyalib qolaman, deb misol uchun. Ammo shunaqangi fikr o'tdi, Olimpiya terma jamoamizda Misr bilan o'yinidan keyin. Rosa xohladim, sal qoldi sport telekanaliga SMS yozib Zohid aka bilan gaplashaman deb. Dominika bilan o'yinni shaxlasam maylimi deb so'ramoqchi bo'ldim, deb. Berishardi ham menimcha, u katta anaqa emas, boshqa narsa emas. De, sirasi kelgan fikrimdan qaytdim, yo'q, hozir emas, boshqa emas deb. Prosta bo'ladi-yu. Men ham kutdim anaqadan chiqishimizni, daji profilli planlarini jamoamiz polo finaliga chiqadi deb chiqdik-ku. Evaziga xatolar ham o'tdi bizdan. Neftchi muxlislari norozi bo'ldi, Navbahor muxlis. Biz shunaqangi optimistik kayfiyatda, shunaqa Parijga berilib ketib, polo finaliga chiqamiz deb hamma narsani to'g'rilab bosh qilib, afsuslanmaymiz. Shunaqa narsa, ya'ni kelajakda qattaman, qanaqa holatdaman, Xudo yaxshi biladi. Har doim uni planlarini eng yaxshisi deb bilaman. Shuning uchun shunaqa. Demak, biz safimizdan hali to'liq chiqmabsiz. Sizga yana bir murojaat, mana bugun kunda odam safidan chiqib ketmasdik, shunisi muhim. Bo'l, bu gapingiz ham ma'qul. Bor munosabat, o'zingizni ring qirolidek his eting. Diqqatlilik va tezkorlik. Men doimo xushyorman. Chekinmaslik va har doim raqibidan bir qadam oldinda bo'lish mening shiorim. Ravon va shiddatli harakatlar sizni maqsadingiz sari eltadi. Finish chizig'ida birinchi bo'lish mening imtiyozim. Cherry Arizo 6 Pro bilan maqsadlaringizga erishing. Bugungi kunda mana hozir eng katta og'riqli mavzulardan biri, yana bittasi haqida sizlar fikringiz menga juda ham qiziq. Endi qo'pol bo'lsa ham aytaman, bir pulga qimmat legionerlarning oqimi nimaga tobora kattalashib boryapti? Uni hech kim hamma ko'rib turibdi-ku o'ynay olmayotganini. Mahalliy futbolchilardan avvallari-ku bir darajada kelardi legioner. So'nggi paytda mahalliy futbolchilardan ham darajasi past legionerlar kelyapti. Buni qaysidir ma'noda ikkita katta, katta desam unaqa bo'lmasin, ikkita futbolimizga ta'sir, ligamizga ta'sir ko'rsata oladigan tashkilot bir qanaqadir cheklovmi, nimadir qo'yish kerak, qaysidir platformada, hatto siz ham aytdingiz, qanaqadir bir sistema bo'lishi kerak, yo terma jamoada o'ynagan, o'ynamagan, yo qanaqadir kriteriyalar kiritishimiz kerak dedingiz. Bu borada nimadir qilish kerak deb o'ylamaysizmi? Masalan, kecha Bunyodkor, O'zbekistonning eng katta akademiyasi bor Bunyodkorda 5 ta qo'pol bo'lsa ham aytaman, tufta legioner o'ynadi maydonda. 5 ta eng katta akademiyasi bor jamoada. Bu savolni o'zi Bunyodkorga berish kerak. Yo, unga berdi, hech kim javob bermadi. Murod aka Aliyevni ham chaqirdik. Mana birinchi podkastda, mana Animal Football podkastining birinchi podkastining sonini mehmoni Murod aka Aliyev bo'ldi. Aynan shu savolni men o'zlariga berganim uchun ham sizlardan so'rayapman. Umumiy fikr bildirdingiz deb hisoblayman, chunki misol uchun Paxtakorda jamoani necha yildan beri tortgan futbolchi bu legioner edi. Cheran. Nasafda qancha yordam berdi? Legioner. Marko.
Navbahor bilan Neftchini ham himoya chizig'idan 2 yildan beri ancha yaxshi ushlagan. Yo'q, oxirgi yil haqida gap ketyapti, so'nggi yil haqida. Shu so'nggi yilda ham 3 yil oling, qaysi legioner ayta olasiz? Shu oxirgi 3 yilda ham har bitta jamoani tortayotgan kamida 2 tadan legioneri bor. Xo'p. Va siz aytgandagi umuman o'yna olmayotgan 4 ta legioneri bor. Tushuntiraman. Balans baribir bu tomonga bosadi. Bosib ketishi mumkin. Da, bosib ketishi mumkin. Shuning uchun o'ynalayotgan legioner bor, o'yna olmayotgan legioner bor. Anu legionerga zo'r ta'rif berilganda, legioner ham xuddi kena olishdek gap deyiladi-yu. U qanaqa chiqishini kiygandan keyin bilinadi. Tikki-pukki. Ha. Shuning uchun biz ham bu narsadan juda xursand bo'lmaymiz, boshqa qilmaymiz-u, lekin klub o'zini siyosatini o'zi ongli ravishda yo'lga qo'yish kerak-da. O'sha katta stolga o'tirib, sizga javob bermagani bilan, ular ham o'zi javob beradigan tashkilot bor-ku, misol uchun. Tushundim, lekin buni qanaqadir tartibga solish masalasi, kriteriyalar o'ylab topish masalasi. Tartibga bosqich-bosqich solinadi hamma narsa. Biz qaysi bosqichdamiz hozir? Biz endi 2025-yildan 16 ta komanda bo'ladi-yu, hozir cheklovlar kirishni boshlaydi. Ya'ni professional futbol klubi qanaqadir elementi bo'lmasa, legioner endi to'liq yopishni boshlaymiz. Mana hozir Navbahor bilan Neftchini gaplashdik, buni qisman umuman qarzdorlik temasi bilan yopdik-ku. Maydoni, media tribunasi, ayollar jamoasi, futzal jamoasi va hokazolar talabga javob bermaydigan, ya'ni shuncha yilgi izlanishlarimizdan, anaqa talablarimizdan keyin ham qo'pol qilib aytganda professional yo'lga qadam qo'ymagan klublarga butkul yopmoqchimiz. Siz aytgandek, faqat terma jamoada o'ynagan futbolchini olib ketdi degan narsaga u pulga ham qaralishi kerak. Siz aytgan futbolchiga bizada pul to'lamaydi, bu birinchi epizod. Ikkinchi epizod. Hammada shunaqangi fikr bor, legioner futbolchilar juda ko'p pul oladi deydi-yu, legioner futbolchilar bizani futbolchilardan ko'p pul olmayapti. Biz shu tendensiyaga yetib keldik. Oldin shunaqa edi. Men klublar bilan ham gaplashib ko'ring, biz gaplashamiz. Klublar majbur bo'yapti, o'zbekistonlik futbolchilar ani og'zidan bir chekkasidan katta summalar chiqib ketayotganligi uchun o'shandan kam bo'lmagan legioner olib keldi. Bu ikkinchisi. I Shatskiyga bitta gapiga qo'shilaman, juda zo'r fikr bo'ldi. Legioner degani kelib o'ynab hamma narsani buzib tashlash kerak degani emas. Aniqroq qilib aytganda, o'shnaqa pulimiz yetmaydi o'shnaqa legioner olib kelishga. Misol uchun, bitta o'zi kelib ham ish qilib beradigan legioner juda qimmat turadi. Uni arablar hozir endi o'ziga olib kelyapti ular. O'shani Snyder nuqtai nazaridan shunaqa futbolchini ularni summasi dahshatli. Legioner olib kelishdan maqsad bitta pozitsiyaga, misol uchun Yahyo Xo'ja bor, qanaqadir Tiger bor. Kela o'ylarni raqobat yiliga qo'yib beryapti, deb to'g'ri ishlayotgan trener. Agar o'zbekistonlik futbolchi yutib chiqsa raqobatda, u o'ynash kerak-ku. Mana legioner ekan deb qo'ysin, deydi-ku, to'g'rimi? Savol berishyapti-da, Shatskiy ham. Nega u zapasga o'tirib qoldi, deyapti. Raqobat yutqizyapti. Unda nega olib keldi? Ya'ni bu bilan raqobat qilish uchun olib keldi, uni tushuntirib bera oldimmi? Yo, men uni tushundim, aka. Siz aytayotgan narsalar menga ham yengil emas. Lekin agar o'yin statistikasini ko'rib chiqadigan bo'lsangiz, bizga olib kelinayotgan bir jamoa o'rtacha 4 ta yoki 5 ta legioner olib kelsa, uni maksimum ikkitasi mavsum davomida to'liq o'ynashi mumkin. Har bir jamoada, masalan, juda ko'plab jamoada umuman birorta o'yin o'ynamasdan jamoadan pul olib ketadigan futbolchilar bor, yarim mavsum ichida. U ko'p bunaqasi. Yo'q, u butun dunyoda bor-da, Yahyo hoji. Hamma Arsenalda ham umuman maydonga tushmaydigan portugaliyalik bo'ladi, misol uchun. Bu faqat O'zbekistonda deb savol berish noto'g'ri demoqchiman, u butun dunyoda bor. Men sizga mayli, ko'pchilik o'ylaydi, davlat puli yiyilyapti degan savol bor. Turon futbol klubini bilasiz, xususiy bo'lgan, misol uchun Turon o'zinikida Turon bizidan rosa iltimos qilgan. Qo'mitamiz a'zosi edi Olimxon Ahmedov, bilasiz. Legionerlar limitini oshirib bera olasizlarmi degan. Qiziq so'rovimiz bo'lsa Turondan nima ketsak, o'zbek futbolchilarga berayotgan pulimizni yarmiga ulardan kam bo'lmagan legioner olib kelib o'ynamoqchimiz bo'ldi. Tojikistondan, Qirg'izistondan pulli ekonom qilish uchun legioner ochib beringlar deyapti. Xususiy klubning gapi bu. Rostdan ham shunaqa bo'ldi. Bizani yulduz futbolchilarimiz hozir olayotgan puldan Superligada nomi chiqib o'ynayotgan legioner futbolchilar ulardan ancha kam pul topadi. Sabab shu. Son sifat jihatidan ham masalan bir narsani to'g'ri tushunishimiz kerak. Biz katta bir futbol anaqasi emasdi. Masalan, hozirgi kunda Superligamizda legioner bo'lmay, mahalliy yulduz bo'ladigan futbolchilarimiz chetga chiqib bo'ldi. Bu bir zavod emas, har yili to'rttadan o'zbek zo'r asosiy jamoaga borsa, terma jamoani o'yinchisi yetilib chiqmaydi-yu. O'sha terma jamoani nuqtasida yoki o'sha klubni ko'rgan qarashida mahalliy futbolchi topolmagandan keyin, asosiy kuchli futbolchilar tanlab olgandan keyin qolgan nuqtani yopishga baribir legioner kerak. Prosta bitta narsa bor. Men savol aktualligiga nima tomondan qo'shilaman? Bitta klub bo'yicha misol keltirib beryapsiz. U klub misolida rostdan ham bundan anaqadoq qilsa bo'ladi. E'tiroz yo'q. Lekin savolni umumiy olinganda legioner temasini
bitta tomoniga urg'u berib olish kerak emas-da. Men hozir sizga aytdim, xususiy klubdan misol keltirib berdim, narx tomonidan misol keltirib berdim, raqobat tomonidan misol keltirdim va har bitta klubda baribir tortib turgan legioneri bor deb aytdim. O'zimizanikidan biroz kuchliroq bo'lgan, misol uchun o'sha pozitsiyada o'yinchilari bor. Sog'diyonani ham, boshqani ham misol keltirib turibdi. A endi hamma kelgan legioner zo'r o'ynab ketadigan men jahonda klubni bilmayman. Barselonada Ibrahimovichlar o'ynamagan misol uchun bo'ladi-ku, yulduz futbolchilar ham qaysidir klubda o'ynamaydi-ku. Shuning uchun klub o'zini rivojlanish strategiyasini aniq chizib olish kerak-da bu narsa bo'yicha. 2-3 ta pozitsiyaga yaxshi aniqlanib olib turib, Olimpik bu narsada juda zo'r isbotlashdi. Birorta legionersiz misol uchun maqtashadi Olimpik o'zini. Tushunarli. Demak, o'zini puliga, o'zini rahmi kelmagan odamga tepasida turadigan odami keragi yo'q. Tushunishim bo'yicha. Shuning uchun mana legioner temasini olamizmi? Muxlislar bilan ishlash aktual tema misol uchun. Ishlamaydi misol uchun. Klublar, boshqalar bor shunaqa klublar. Har qanaqa temani ochsang, futbol klubi xususiy bo'lgandan keyin o'shalarning hammasiga da'vo o'zi. Bo'ladi-ku bitta aktual narsani, katta narsani hal qilsang, global muammoni yechaman. Keyin Turonda ko'ylashib boshlaydi ular. Turon saviyasiz legioner olib kelish uchun emas, boshqa uchun emas, pulni ekonom qilish uchun legionerlar limitini oshirishi so'ragan. Shunaqa taklif bergan Ispokomga, tushuntirib bera oldimmi? O'zini pulini aldamaydi-ku u odam. Misol uchun Fozil Musayevga chiqib ko'rgan, unga chiqib ko'rgan, ya'ni o'ta kuchli niyatmi, o'rta miyona futbolchiligi chiqsa. Ular narxidan 70-80 million so'ragan. Ko'ryapti, bundan kam bo'lmagan tojikistonlik futbolchi 15 million so'mga ham o'ynamoqchi. Lekin bizda legioner limiti turibdi, tushuntirib bera oldimmi? Limitni buzib tashlash bilan hamma narsa nimaga mana rivojlangan futbol rivojlangan mamlakatdan ko'ringlar, Angliyani boshqani. Ular lekin nimaga Joske talab qo'ya olgan? Angliya futboli umuman boshqa darajada. Bizdan futbolchi futbol umuman boshqa darajada-da. Lekin Qebayga o'xshagan haqiqatan 10 tadan bitta bo'lsa ham chiqib qoyapti. Nemeyligiga o'xshagan 10 tadan bitta bo'lsa ham chiqib qoyapti. Ularning ham maqsadi nima? Markaziy Osiyoga kelib turib, iloji bo'lsa sraz anaqaga o'tib ketsa. Sharq Osiyoga. Ha, puli bor anaqaga. Bizdan tramplin vazifasida foydalanadi. Chunki o'sha Qebayda ham oladigan bo'lsak, masalan, Qebayni kelishidan oldin kim tanirdi? Masalan, pulga ko'p narsa taqaladi, hech kim tanimasdi. Masalan, o'sha ular ham Andijon ham bir katta risk qilgandi, masalan, o'shani olib kelayotganda hech kim bilmagan, hech kim u shu darajada futbolchi bo'lib ketishini hech kim kutmagan. Tavakkal. Va ikkinchi masala mana hozir juda ko'p professionalizm, pullar haqida gapiradigan bo'ldik. Bundan 5 yil oldin o'sha xalqaro FIPRO tashkilotining o'sha yillik hisobotida dunyo miqyosida va o'sha qit'alar miqyosida qaysi bir davlatdan nechta murojaat kelib tushgan, ya'ni FIFA ga kelib tushgan. Ariza. Ya'ni chempionatni nafaqat o'sha pul to'la bera olishidan ikkinchi tarafi o'sha pulni haqiqatan to'lab bera olinishi, o'sha yerda qo'mitalar ishlashi to'g'risida ham bor-da. Futbolchilar oldin, masalan, O'zbekiston hozirgacha ham bor. Masalan, 20 ming dollar O'zbekiston bersa, bormayman deb turib, 7 ming, 8 ming boshqa joyga borib o'ynaydi. Ya'ni ishonchi yo'qotilgan. Bo'lgan shunaqa. Mana endi hozir masalan, uje boryaptimi? Chempionatimiz kuchayishni boshladimi? Uje legionerlar saralab olish klublarga imkoniyat bo'ladi. Mana bu narsada baribir o'sish bor deb hisoblayman. Qarang, agar siz aytgandagi talablarni qo'yib tashlasak, deylik, masal minimum qo'ydik deylik, Xebay O'zbekistonga kelmasdi. To'g'rimi? Yo, endi albatta terma jamoada o'ynagan bo'lish shart degan ma'noda emas, qanaqadir bir kriteriya asosida. Xebay O'zbekistonga kela olmasdi. Lekin Nasafga kelgan Chavesmidi? U ko'p kriteriyalarimizga tushadi. Lekin Chaves o'ynamadi. Xebay o'ynab ketdi. Kriteriya qo'yish bilan hamma narsani tartibga solish qiyinroq-da. Kriteriyani qo'yish uchun yo Angliya yoki Ispaniya darajasi bo'lish kerak demoqchiman-da. Ya'ni biz beradigan narsa. Yevropada ham yulduz futbolchi, yulduz katta klubga borib o'ynamagan holatlar ko'p-ku. Dembele, Ibrahimovich payinda hozir ko'p, misol uchun Realda Oven o'ynamagan misol uchun bo'ladi-ku shunaqa narsalar. Ya'ni bu bilan tartibga solinmaydi. Bu anu gap, zo'r gap. Bu rostdan ham kelin olishdagi gap-da o'zi rostdan ham. Chunki qaysidir klubda qator o'zini ko'rsatib zo'r kelayotgan futbolchini katta niyatlar bilan olib kelsangiz, umuman qanaqadir o'zbek mentalitetidagi bizani narsaga mos tushmay qolishi, sinib qolishi, o'ynamay qolishi ehtimoli bo'lishi mumkin. Mana birgina Katalin Karp yaqinda Neftchi bilan kontraktni bekor qildi. Havo issiqlik qilib o'zini yomon his qilgani uchun ketdi Farg'onadan. Klimatga tushmadi. Unisini sizdan eshitdim. Bo'lishi mumkin. Mana bu bitta elementar narsa mumkin. Mana elementlar ichida yana bitta narsa bor. Mana prezidentimiz qarorlari bor, futbol rivojlantirish uchun masalan, o'sha legioner futbolchilarni daromad solig'i yechilmaydi. Xabaringiz bo'lsa, aytaylikki, mahalliy futbolchi 10 so'm tursa, unga 1 so'm 2 tiyin soliq to'lashimiz kerak. Yo'q, daromad solig'i. Ha, daromad solig'i. Shuncha qiymat haqida emas, daromad solig'i. Xorijiy legioner futbolchini 10 so'mga olsangiz, ya'ni o'sha 10 so'm puli daromad solig'iga yechilmaydi. Aytmoqchimanki,
mahalliy futbolchini 10 so'm olish uchun unga 12 so'm berish kerak. Boyagi holatlar balansga to'g'ri kelishi uchun. Balansga to'g'ri kelishi uchun. O'shaning uchun buni 10 so'mi 8 8 ga tushganda 8 8 ga legioner futbolchini olishyapti. Yo 8 ga olishyapti. Shunaqa holatlar ham bor, yo'q emas. Keyin qarang-da, misol uchun men agar klub rahbari bo'lsam, bir necha yillik planim bo'lishi o'zi shart o'zi. Misol uchun men akademiyamdan bitta bola chiqdi-da, hozir 18 yoshda. Men qarayapman, bu bolani 2 yil o'zimda o'ynataman. Keyingi 2,5 yilga o'tganda yozda sotaman deyapman. Shu bolani o'sishi uchun legioner olib kelishim mumkin-ku. To'g'rimi misol uchun? Ya'ni qanaqadir buni tepasiga o'zbek bolani olib kelsam, u so'kishi mumkin, qak ani derjava bo'lib turib bunga xalaqit berishi mumkin. Chet eldan olib kelgan futbolchi bilan bu raqobatlashishga 2,5 yil davomida yo'l qo'yib berish uchun olib kelsam-da, qaysidir epizodda o'zbek bolani qo'yadigan bo'lsam, siz menga bu legioner nima olib kelding degan savol berishingiz noto'g'ri bo'lib qoladi. Ya'ni telenapravlen olib kel, men hali bizda bu darajada aqlli ishida bo'yapti degan fikr ilgari surib ketmadim. Yo'q, men nima uchun buni aytdim, bilasizmi? Mana OKMK jamoasini ikkita teenageri mehmonimiz bo'ldi. Sizlardan bir necha kun avval keldi. Yorib-yorayotgan bolalar shu oxirgi 20 daqiqa ichadigan. Shular bilan 1,5 soat o'tirib suhbatlashdik va men shuni tushundimki, bizda Superligada mana so'nggi yillarda oxirgi 4 yil olsak, Nasafni hisobga olmasak, mana Nasaf ham so'nggi 3 yilda biroz kamaytirdi shu narsani, afsuski. Birorta murabbiy yosh futbolchiga imkoniyat bermayapti. 16-17 yoshli bolaga, 18-19 yoshli bolaga hech kim imkoniyat bermayapti. Yaxshisi Chernogoriyadan yoki Serbiyadan hozir tushib, hozir rezultat beradigan 30-31 yoshli ishonchli legioner afzal bo'lib qoldi. Va bir futbol mutaxassisi aytdiki, aynan mana shu narsa boshlanganidan keyin e'tibor berib turinglar, endi bizda hujumchi chiqmaydi. Endi bizda playmaker chiqmaydi. Endi bizda darvozabon chiqmaydi. Chunki bo'ldi, eng ключовый, eng anu bosimni o'ziga oladigan, og'ir vaziyatda o'ziga oladigan pozitsiyalarga biz yoshlarga o'yin bermayapmiz. Bu narsa yillar o'tib bizning futbolimizga ta'sir qiladi. Mana shu ketish bo'lsa deb aytgan edi. Masalan, bu tomoni ham bor deb. Yo'q aka. Masalan, boshqa tomoni ham borki, ham raqobatni yutqizib qo'yayotgan teenager ham ga ham anaqaga borib taqiladi-da. O'zini paytida bo'lardi-yu, absurd. Mana xo'y yoshli futbolchi tushi shart degan narsa bo'ladi. Limit bu ularning. Bu futbolchiligi salbiy ta'sir qilgan, bilasizmi? O'sha komandada o'sha yoshli futbolchi maydonga tushishini aniq bilib turganligi uchun o'smasdan o'lgan. Yo'q, men unaqa qildik demayman. Yo'q, yo'q. Lekin shu siz aytgan temani o'zi borib borgan eng absurdda oxirisi o'sha bo'ladi, demoqchiman. Ya'ni sun'iy ravishda. Ha, legioner futbolchi bilan mana Paxtakorda zo'r legionerlar bo'lgan, yaxshi sostav bo'lgan. Abbos yutib chiqdimi o'shani? Hojimat erkinlik yutib chiqdimi? Lekin bu ikkalasi ham aka, Shota Arveladze ketgach, Paxtakorda pul qolmagan paytga to'g'ri keladi. Lekin baribir bularni ustida Shota ketgandan keyin ham 2 yil davomida bulardan tajribali katta bolalar bor edi-ku Paxtakorda, yaxshilab eslang. Lekin bu bolalar baribir qanaqadir nima deydi? Asfaltdan yorib chiqqan toshga o'xshab, misol uchun raqobatlashishdan qo'rqmadi o'shalar bilan. O'zi bizga shunaqa bo'lsa kerak edi, tushuntirib beraldimmi? Men lekin OGMKning siyosati yoki boshqa to'g'ri noto'g'ri degan fikrni bildirmayapman. Lekin bolalar raqobatdan qo'rqmasdan haqiqat qurish kerak. Mana endi murabbiy ham ishonch berish kerak-ku unga. To'ppa to'g'ri. Lekin agar siz murabbiy emas deysiz, men hamma joyda edim. Bu asosiy muammoimiz. Boyagi hakamlarni ayblayotgan, yoshligi imkoniyat bermayotgan, qo'rqayotgan, hamma narsa borib o'sha yerga taqaladi biz. Agar ular xohlaganicha, xohlagan legionerini xohlaganicha olaversa, masalan, pulimiz kam, bizga boshqasi kelmaydi deb o'zimizni ishontirib olursak, bu narsa ketursa, men kimligini aytmayman, mana U19 chempionatida 30 ta yaqin klub urgan bitta futbolchi bor edi. Bir nechta jamoa talashdi. Bitta tomonga ketdi, shu bola hali biror marta tushmadi katta futbolda. Men uni ko'rmadim ham, eshitmadim ham u haqida. Unaqadarisi ko'p. Mana o'sha Nodirbek Absattorov OKMK bilan dubl chempioni bo'lgan. Uchinchi chempion bo'lganda ham dahshat chempion bo'lgan bo'lib, bir bosh baland o'ynab, 2-0 yutqizib turibmiz. Biz masalan o'sha payt translyatsiya qilganmiz, yaxshi bilaman. O'shandan o'tirib so'rayapman-da. Nechta futbolchi bor hozir Superligada o'sha dubldan? Shuning uchun 3 ta sana bera olmadim. 3 ta sana bera olmadim. Shuning uchun ham bizni sal bo'lsa ham xursand bo'lib turadigan tomonimiz Boshkevichga o'xshagan trenerlar bor. Albatta. Mana 15 yoshli bolani Bunyodkor akademiyasidan olib chiqib ketib, bir oydan keyin qaytib kelib, Bunyodkor yutib ketyapti. O'sha 15-16 yoshli bolalar bilan misol uchun. Bu narsa o'zimizda ishlab turgan mahalliy murabbiylarni uyaltirish kerak-da aslida. Albatta, lekin ular uyalishi qiyinmi deyman. Mana Belgiyali texnikchi direktor keldi-yu bizda. Rosa yaxshi chiqishamiz. Assotsiatsiyada ishlaydi u odam. Fikrlashamiz. 2 haftada, 3 haftada bitta kelib kofe ichib turamiz, misol uchun boshqa qilamiz. Liga sifatida unga yetyotimiz. U bizani juda to'g'ri tushundi. To'g'ri fikrlayapsizlar deyapti boshqot. Murabbiylarda raqobat o'lib bo'lgan, buni o'zgartirishimiz kerak dedik. Chunki bitta komanda iste'foga chiqaradi murabbiyni. Olib kelishi mumkin bo'lgan o'zi 4 dona murabbiy bordi. Aniq.
boshqa variant yo'q. Bittasini olib kelish kerak. Bu shu 4 dona murabbiy ham shu 4 taligini bilganligi uchun qo'pol qilib aytganda ularga aniq bo'lib qolganda farqi yo'q bo'lib qolgan. Tushuntirib beraldimmi? Terma jamoaga murabbiy tayinlashda ham shu prinsipdan foydalanish xohlaymanda. Yoshlarda bir necha 10 marta natija ko'rsatib tashlagan murabbiyga 11-chi marta ham imkoniyat berurmasdan, terma jamoa yoshlar, o'smirlar 16-15lar borki, kichkina murabbiylarga o'zini ko'rsatish uchun zo'r potensial imkoniyat. Bitta chiqsa, keyin katta futbolga olib ketilishi zo'r narsa, to'g'rimi misol uchun? Tizim yo'q bo'lish kerak-da buning uchun. Siz aytgan muammolarga men 100% qo'shilaman. Meni ham ichimdan qiladigan tema, shuning uchun hammasi borib o'sha murabbiylikka taqiladigan tema bu narsa. Afsuski shunaqa. Va komandalarda ham tom ma'nodagi menejerlar nechta buni tan oladiganimiz? 5 yo 6 tada. Murabbiymi, menejermi? Menejeri ham nuqtai nazardan aytdim. Mana komandaga anaqa belgilab beradigan, nima deydi? Harakat vektorini, yo'nalishini misol uchun qiladigan, boshqa qiladigan narsani-da. To'g'ri yo'lga soladigan. Siz men sizga nom-nom aytmayman, o'zingizlar ham juda ham yaxshi bilasizlar. Bu klubni boshqarayotgan, lekin to'rtta gapni eplab yoza olmaydigan rahbarlar ham bor-ku. 2030 yilga qadar o'zbek klublari moliyalashishi to'liq xususiylashishi kerak degan qaror bor va buni ijrosi masalasida bunaqa ish ketyapti, bunaqa ish ketyapti deb aytayotganimizni fonida turon yo'q bo'lib ketdi. Ya'ni qaysi ma'noda ko'rdik ahvoli nima bo'lganini. Nima deb o'ylaysiz, ulguramizmi 30 yilgacha? Men nimadir deyishdan tiyilaman hozirgi kunda. Lekin misol uchun Dinamo, Surxon degan klublar Surxonni ham xususiylashib, anaqasida o'tkunimizcha chochimizgancha oq tushib ketishi kerak. Necha yil ishladi Surxon ustida? 3.5 yil. 3 yilda. To'liq 4 yilga ketdik. O'sha qarz parzlarini qilib, u xususiy investor uni obugungacha bo'lgan davr. Hozir endi Paxtakor anaqa qilib yotibmiz biz. Paxtakor ham bo'lsa, Paxtakor Surxon Dinamo bu yog'i bo'lish kerak. Lekin o'zimni taxminim bu. Ham konkret nimadir demayman, chunki bu liga darajasida hal bo'ladigan tema emas, bu katta darajada. Bu shaxsiy fikringiz. Ha, katta darajada hal bo'ladigan tema. Shu jahon chempionatiga chiqqanimizdan keyin menimcha bu temaga konkretni qaytish kerak. Katta kuch bilanmi? Bu tema yana global nuqtai nazardan ko'tarilsa kerak. Chunki hozir o'sha oxirgi 4-5 yillik talpinishdan keyin 4-5 yillik evrilishdan keyin o'sishni ko'rib turibsiz-da. Har qanday ishtirok etadigan musobaqamizda 4 talikda O'zbekiston bor Osiyoda, buni UFK ham. Bo'lmasa muxlislar xafa. Koreysan bilan yo'q, xafalikda emas, o'zi rostdan ham har qanaqasida darajaga keldik, xafa bo'lishyapti 4 talik bo'lmasa. Olimpiadaga ham chiqdik va jahonga chiqishga ham menimcha sizda ham, menda ham, sizda ham hammada juda katta ishonch bor. Hattoki qura bunaqa kelmagan taqdirda ham ishonib o'tirdik endi. Sal xafa ham bo'lib qo'yaman, bekor 32tadan oshib ketdi-da. Ertaga shuni ham yuzimizga solishadi. Ko'p bo'lgandan keyin 32talik ham chiqish imkoniyatimiz bor hozirgi shu terma jamoa bilan. Qo'shilaman. Xudo xohlasa demoqchiman, mana men ham optimistik fikr bildiring. Shuni ham qilib bo'lganimizdan keyin mana deyiladi. Ya'ni to'g'ri yo'lga qo'ydik, pul to'g'ri sarflanishi boshladi, assotsiatsiya to'g'ri yo'lga o'tdi, liga to'g'ri yo'lga o'tdi deb turib, mana erishdik shu natijalarga. Keyingi 4 yilligimiz, keyingi 8 yilligimiz, keyingi 12 yilligimiz nima degan narsaga o'tirilganda qaytilsa kerak. Lekin paket to'xtab qoldi demayman, o'sha Surxon Paxtakor ham tezroq bo'ladigan bo'lsa, juda umid qilib turmish, shu yil nimadir bo'lsin degan ma'noda. Bu yerda bitta narsani ham ta'kidlash kerak, jamiyat nuqtai nazaridan ham biz masalan o'sha klublarni xususiy qilyapmiz. O'sha xususiy klublarning asosiy manbasi kim? Davlat. Xalq. Xalq. Xalq ko'tara olsa ya'ni o'sha xususiy klub paydo bo'ladi. Ya'ni mana biz doim aytamiz, intilamiz. Agar hozir kunda o'sha davlatimiz futbolga shuncha e'tibor bermaganda bu yutuqlar bo'lmas. Chunki xususiy klub bo'lgandan keyin u tadbirkor keladi. Faqat pul ishlash kerak bunisida. Eslatib o'tmoqchiman, Obod klubi bor edi. Toshkentda Obod klubi. Oxiri nima bo'ldi? Kerak bo'lsa totalizatorchilar qo'liga qolib ketdi. Ukrainadan anu xuddi biz investorimiz deb kirib keladigan Xudo saqlasin shunaqa insonlar qo'liga kelmasin. Men shu narsalardan biz tiyilishimiz kerak. Bunga kelamiz. Hamma narsa asta-sekinlik bilan keladi. Bugungi kunda jamiyatimiz, xalqimiz, fuqarolarimiz har hafta o'zini sevgan klubiga o'g'lini yetalab borib, o'sha o'yinni biletini sotib olib, o'sha yerda bir maykasini sotib olib yoki o'sha klubda bironta narsasini sotib olib pul berishga hali biz qaysi darajada tayyormiz? Shu savolni ham qo'yishimiz kerak edi. Biz bu nuqtai nazardan o'ylamayapmiz. Hamma xuddiki futboldagi shaxslar bu narsaga qarshi deb fikr. Bu xususiylashtirish kerak, lekin biz o'zimiz masalan bir ota sifatida hali unga tayyor emasmiz. Biroki masalan ko'ring Mbappani nechta futbolkasi sotib olib. Mana endi moliyaviy imkoniyatimizga bu. Albatta, albatta Mbappani darajasidagi Eldor Shomurodov Bunyodkorga qaytib keldi deylik. Nechta futbolkasini biz bir yil davomida sotamiz? Bunyodkorga qaytib kelsa.
o'sha bunyodkor siz bilan mendan tekinga so'rashadi. Ha. Endi mana shu taraflarni ham o'ylashimiz kerakda. Masalan, biz gapiryapmiz, haqiqatan to'g'ri yo'nalish berildi. 2030-yilgacha qadar yetib berilish kerak. Endi bugun mana Toshkent misolida aytaylik, bitta bilet o'yinga 50 ming, 30 ming atrofida o'g'lini olib borsa, semchik olib berish kerak, suv olib berish kerak, 100 ming, 200 mingga yetib qolyapti. Har haftada xalqimiz 200 ming, 300 mingni bolasi bilan futbol ko'rishga tayyormizmi? Chunki u obratni ishlaydi, klub o'sha orqali manfaatdor bo'ladi, uch kishi boshlaydi. Diyor Ivanxo'jayev 2 yil avval bergan intervyusidan iqtibosdi. Ekonomika ko'tarilmasa ekan futbol ko'tarilmaydi. Yo'q, u faqat futbol emas, boshqa sohalarda ham ekonomikaga chambarchas bog'liq bu narsa. Lekin men rosa xohlardim shu fikrni shu yerda aytdik. Bosqichma-bosqich xususiylashtirishimiz kerak. Turonni yo'q bo'lib ketishiga ikkita asosiy sababni men sizga aytaman. Masalan, birinchisi Turon futbol klubi prezident qarori asosida soliqdan imtiyozga bog'lanib qolib tashkil etilgan klub edi-da. Prezident qarorida imtiyoz bor edi. Shuning ustida turgan klub. Ha, tadbirkorlar buni bilib, ongli ravishda kirishgan. O'sha imtiyoz mana hozir prezident ham soliq imtiyozini oldin 100% berardi, keyin 50% bo'ldi. U ham ya'ni O'zbekiston rivojlanish davrida-da hozir. Misol uchun soliq ham chiqib fikrini aytyapti-da, bu narsa bu soliqqa yuk bo'yapti, boshqa bo'yapti degandan keyin prezident ham eshitadi, to'g'rimi? Ya'ni imtiyozni butun umrga bermaydi-ku. Nechinchi yilgacha edi? O'sha imtiyoz to'xtagani birinchi udar bo'ldi Turonga. Endi ikkinchisi litsenziyalash degan narsamiz bor-ku. Osiyo futbol konfederatsiyasining litsenziyalash talabi bor. O'sha talab asosida professional futbol tashkil qilsangiz, bu juda qimmatga tushib ketadi-da. Turonga shu narsa qimmat bo'ldi. Misol uchun Turon rahbarlari bitib 30 kishidan iborat, yana bir 10 ta personal bor, 40 kishilik komanda qilsa pul kamroq ketardi. Lekin trebovaniya bo'yicha nima qilish kerak? U21 qilish kerak, U19 qilish kerak. Futzal, jenskiy. Tag'nam bizga futzal, jenskiylik bilan hali jaq qiynab tashlaganimiz yo'q edi, lekin qator talablar bor edi, xususiy odamga, xususiy tadbirkorga qiyinchilik tug'diradi, tushundingizmi? Biz noto'g'ri tendensiyada ishlaganmiz, yillar davomida-da noto'g'ri tendensiya bilan pufa kishirib olganmiz. Endi buni yorishdan qo'rqib o'tiribmiz-da hozir. Shuning uchun bosqichma-bosqich degan nima nazar tutdim? Boy o'yiz etdingiz, bunyodkor misolida tushuntiraman. Misol uchun bunyodkor stadioni bor, to'g'rimi? Bunyodkor futbol klubi bor, o'sha stadionning ichida i bunyodkor akademiyasi bor. Men xohlardim, bosqichma-bosqich degani bunyodkor akademiyasi bilan agar stadionni sadirjaniyasi yana bir necha 10 yil neft-gazda turadigan bo'lsa, unaqa katta pul bo'lmaydi. Masalan, uchun hozir bunyodkorga 50 milliard, 60 milliard berilmaydi-da, 15 milliarddan bemalol stadiondan qani o'shasa bo'ladi. Futbol klubga asosiy tarkibga bo'ldi. Umuman pul berish to'xtatsin. Akademiyaga berilayotgan pul kelajakka investitsiya. O'tda yoshlar, o'quvchilar, boshqalar, iqtidorlar to'planaveradi. Futbol klub o'sha akademiyadan o'yinchi oladi. O'sha bunyodkor stadionidan ijaraga bergan xonalaridan topgan reklamalaridan asosiy tarkibni moliyalashtiradi. O'shanda keyin jinnisini legionerlar kelishi to'xtaydi. O'shanda keyin pul ko'proq topish uchun bunyodkor anaqa bilan ishlashga o'tadi, fan klub bilan yaxshiroq. O'yinga kir mashina tikadi, pilisos tikadi, qo'lidan kelsa mashina tikadi, lotereya qiladi, boshqa qiladi, hamma tomonlama ishlaydi. Asosiy tarkibga pul berish to'xtasa. Mana misol uchun 60 milliard olmaydi-da klub. 15 milliardga akademiya bilan anu stadion zo'r bo'ladi. Stadionga odamlar, siz, men, aholi kelib dam oladigan joy, milliy terma o'yinini ko'radi. Kerak-ku bavr, xalq bunyodkorga pul bermadi degan taqdiringizda ham milliy terma jamoa o'ynaydigan, olimpiya terma jamoamiz o'ynaydigan, butkul futbolga befarq odamlar ham kelib futbol ko'rib, bolasini aylantirib ketadigan joy bo'laveradi. Unga berayotgan pulga achinmaydi hech kim. Akademiyaga berayotgan pulga. Vot asosiy tarkibga pul berish to'xtatsa, hamma narsa sekin-sekin iziga tushib boshlaydi. Bir 5-10 yildan keyin u ham to'xtaydi, akademiyasi ham boshqa ham, chunki klub endi to'g'ri yo'lga tushib oladi-da. Tushundingizmi? Tushundim. Demak, to'g'ri ishlashni istaydigan odamlar yig'ilmaguniga qadar, demak, davom etaveradi. Yo'q, davom bunaqa demoqchi emasmiz. Men shunaqa tushundim. Yo'q, nimaga bo'ldi misol uchun? Yo'q, endi qarang-da, bu hammasi xalq bor, jamiyat bor. Bu narsani xohlaydigan misol uchun o'zimizani anaqa bor. Kontingent bor-da, misol uchun jurnalist sifatida siz, liga sifatida biz, uyushma sifatida bular. Biz ham men hech qachon faqat davlat boqish kerak futbolda degan fikrdan juda yiroqman misol uchun. Xo'p, Alisher Nikimbayevdan bir so'ra, qayerdadir suhbat, mana shu yerda suhbatlashgandik, shunda bir savol so'radim. Agar hozir birdan olib, bosqichma-bosqich qilmasdan, birdaniga xususiylashsa futbolimiz nima bo'ladi deganda, jamoalar soni kamayadi. Ijrochilar ketib qoladi hammasi, chunki maosh kamayadi. O'yinlar soni kamayadi, temp tushadi, uravin tushadi futbolda. Uni yana o'ziga kelishi uchun bir necha, balki 10 yillab ketib qolishi mumkin. Bu narsa Tojikiston futbolida, Qirg'iziston futbolida yaqqol ko'zga tashlandi deb aytib o'tdi. Deylik, mana 2030-yilga ham unaqa ko'p qolmadi.
Hatto siz aytayotgan o'sha Dinamo, Paxtakor, Surxon jamoalari ham qisman baribir bir uchi baribir davlatga tegishli bo'lib qolaveradi mustaqil bo'lgan taqdirda ham. Demak biz davlatni moliyalashtirishidan to'liq chiqib ketishimiz uchun 10 yildan ko'proq vaqt kerak shekilli, demak tushunishim bo'yicha. O'shaning uchun to'liq chiqib ketish deganda aynan nima nazarda tutishimizga bog'liqda. Agar bosqichma-bosqich qilsak, bo'lyaniqaroq bo'ladi. Misol uchun, hozir o'zida men aytayotganim, Toshkent shahar hokimligiga 5-6 million dollar Paxtakorga berishdan to'xtasak, neft-gaz bunyodkorga emas, o'sha asosan gaz boshqa o'zining yo'nalishlarida yurishini xohlasak, boshqiladigan bo'lsak, qisqartirishga o'tishimiz kerak. Ya'ni 2030-yilni kutmasdan turib, bunyodkorni bugungi rahbariyati aniq bilishi kerak. Men 2025-yilda bu yildan kamroq olaman. 2026-yilda bu yildan kamroq olaman. 2007-yilda yana ham kamroq olaman. 2030-ga borib, asosiy tarkibga pul olishim to'liq to'xtaydi degan. Va bunga tayyor bo'lib borish kerak. Tayyor bo'lib olish kerak. Shunda u keyin akademiyaga talab qo'yishi boshlaydi. Demak, menga sen bu yil misol uchun asosiy tarkibga 3 ta futbolchi yetkazib bergan bo'lsang, keyingi yil 6 ta qilmasang bo'lmaydi, o'laman. Keyingi yil 9 ta qilmasang bo'lmaydi deb uporuyaqa tashlashni boshlaydi. Endi futbolchi yetkazib berish kerak degani u ham o'zidan o'zi chiqib kelmaydi-yu. Demak, malakali murabbiy olib kelish kerak, to'g'rimi? Ya'ni hozir asosiy tarkibga murabbiyga sochayotgan pulini bir qismini unda ekonom qiladi-da, akademiyaga ham yaxshiroq anaqalarni olib kelib beradi. Oldiga ana kim yoshagan trenerlar bo'lardi-yu, 5 yillik zadacha belgilab berasiz, keyin chiqarib beradi Kozikka, Sergeyevga boshqani. Shunaqa narsa to'r yo'nalishga borish uchun shunaqa narsa bo'lish kerak-da. Futbol bizda juda bir katta ommalashib ketgan narsada. Bu masalan o'sha iqtisod, hamma narsa, masalan hozir biz bunyodkor misolida olyapmiz. Navbahor, neftchi, mana masalan bu narsani talab qilayotgan shaxslar, insonlar asosan muxlislar, to'g'rimi? Endi Navbahorni muxlislari ertaga Navbahorni o'sha aytganimizdek xususiy klub qilib kichkina sarf qilishiga tayyormi degan savol ham bor-da. Yani futboldagi joziba, boyagi narsa, biz ko'p narsada hali uniga ham tayyor emasmiz-da. Lekin qoldin aka, anaqada yutqizamiz nimadadir. Keyingi shag uchun ketish yo'lida nimadandir voz kechishimiz kerak bo'ladi. O'sha narsaga ham hali tayyor emas xalqimiz o'zi. Lekin bitta narsa bo'ladi shunda. Ham qo'shilaman, ham qo'shilmaydigan tomonim shu bo'ladi. Qaytanga o'sha Navbahor neftchi ko'proq yutadi shu narsadan xususiy. Keyinchalik kelajak uchun. Ha, agar xususiylashib, chunki bu klublar o'sha bunyodkor bilan raqobatlashish uchun o'zini qiynab ko'p pul topishga to'g'ri kelyapti-da. Agar o'sha boya aytganimizdek bunyodkorni sekin-sekin anaqasini qilib borsak, bular minglab muxlislari bor, misol uchun u Navbahorga o'xshagan klublar, mana Andijon muxlisini o'zidan 1-2 milliardga yaqin pul ishlaydi yil davomida. Ozgina xomiy qo'shsa, boshqa bo'lsa, to'ron darajasidagi asosiy tarkib qilsa bo'ladi. Men boya aytganimdek, akademiyasi, stadioni sadirjaniyasiga ozgina yana yordam berilsa, asosiy tarkibga qiladigan bo'lsak, u Jan Nikimayev aytgandek 10-15 yil kerak bo'lmaydi bizaga. 5-6 yilda ham ancha narsa bo'ladi. Chunki oyog'idan o't chaqnab o'ynayman deb turgan bolalar rosa ko'p. Unga qo'shilaman. Yoshlar rosa ko'p. Xo'p, Diyor aka, yana bitta sizga savol bor. Menimcha bu haqida yil boshida gaplashgandik, lekin pressada chiqmadi. Akfani xomiy bo'lishi PFLni va Akfa mas'ulidan xomiy. Akfa Paxtakorniki. Artel PFLniki. Xo'p, endi baribir ikkalasi ham kimga tegishli ekanligini hamma biladi. Masalan, nomi ikki xil bo'lgani bilan baribir bu narsa ham PFL reputatsiyasiga, siz aytganingizdek, Toshkent jamoalariga simpatiya bildiradi degan fikrlar yana ham ommalashishiga sabab bo'lishi mumkinmi, nima deb o'ylaysiz? Yoki bu bo'ldimi? Hech bo'lmasa pastupkalarimizga e'tibor bering. Paxtakor stadionini nima yopib qo'ydik? Nimaga? Talabga javob bermaganlik uchun yopdik-ku. Agar bir yeb qo'ygan joyimiz yoki boshqa narsa bo'lganimizda qanaqa qurbimiz yetardi u ish qilishga. Yo'q. Aytmoqchi bo'lgan. Men unaqa demoqchi emasman. Shartnomaga hamma narsa bog'liq. Biz Artel bilan shartnoma tuzayotganimizda konkretni majburiyatlar, huquqlari shunaqangi akkuratni qilib yozganmiz. Bir boshqa odam kelib bu narsani endi kelib indomaydi bu narsa. Nima deydi? Mana shu kontrakt imzolanayotgan paytda bu baribir ertaga hozirki mavsum o'rtasiga kelib qoldi. Gap so'z bo'ladi deb o'ylaganmiz kanishni. O'zi o'zbek futbolida oldingi paytda 6 ta nefti gazli klubi bor edi. Mashal, Shortan, Buxoro, Neftchi, Bunyodkor bor edi. Hammasini o'zi tepasi, eng tepasi nima tashkilot edi o'zi? Neft gaz. Saudiya Arabistonida eng katta 4 ta klubini eng tepasida turgan, ligasini tepasida turgan, assotsiatsiyasini tepasida turgan kim? Qatarda kim? Birlashgan Arab Amirliklarida. Demak, qaysi tomonga qarashga bog'liq. Bunda olib qarasangiz, savol bizaga berilishini sababini tushuntirib aytmoqmanda. Biz 5 yil davomida badal pulini oshirmayapmiz. Inflyatsiyani, dollar kursini hisobiga badal puli kamayib boryapti. To'g'rimi, misol uchun?
topadigan pulimizni oshirib boryapmiz. Ya'ni bizdan shu narsa xohlanuvda, talab qilinuvda, shu bo'yicha ishlayapmiz. Bizga endi bir 10 xil reputatsiyani o'yla, uningni o'yla, buningni o'yla deb o'tiradigan bo'lsa, biz qattan pul topaylik. Xo'p, yana o'sha temada, misol uchun, bir harom temadan uzoqdamiz, boshqadan uzoqdamiz, misol uchun. Lekin bu gap-so'z bo'lishi aniq edi bu. Lekin men sizga bemalol aytishim mumkin, RTL bilan shartnomamizda huquq va majburiyatlar juda aniq ko'rsatib o'tilgan. U narsa bo'yicha na bir akfasi, na bir boshqasi kelib bizga hech qanaqa narsa deya olmaydi, boshqa ham qila olmaydi. Qolaversa shartnomaga qo'l qo'yib bo'lganmiz, misol uchun. Tushuntirib beraldimmi? Tushundim. Bu shartnomada, misol uchun, agar qanaqadir bir paxta ko'rigi nimadir bor degan narsalar bo'lsa, boshqa gap edi. Tushundim. Xo'p, pul haqida gap ketdi-ku. PFL 2 yil adashmasam davomida hisobot berib bordi. Berib bordi. Lekin oxirgisida men kerakli joyga berib bo'ldim dedingiz. Agar adashmayotgan bo'lsam, noto'g'ri talqin qilmagan bo'lsam, men kerakli joyga hisobotni berib bo'ldim dedingiz va ommaviy hisobot topshirish bo'lmadi. Buni sababi nima? Sababi o'zi qoidasi bo'yicha biz ispalkonga berishimiz kerak. Men jamoatchilik emas, klub oldida hisobdor tashkilotman. Chunki byudjetdan bir sim pul olmaymiz biz. Agar byudjetdan bir sim pul olganimda, misol uchun chiqib aytishim kerak edi. 2 yil davomida qildik, boshqa qildik. Bu yil ham qilmoqchi edik. Sharoit shunga kelib qoldi. Yil boshida bir ikkita xunu temalar chiqib qoldi futbolga oid. O'sha xunu temalar chiqib turganda, faqat biz tozamiz deb chiqib bunaqa qilishimiz bu chiroyli ish bo'lmasdi. Tushundingiz nima nazarda tutgan? Bu birinchidan. Hisob-kitobni yaxshi biladigan odam yo'q qolgan haqida-da bu. Shuning uchun ham biz endi boshqa yo'nalishga o'tamiz. Ikkita narsa qilmoqchimiz. Ya'ni chetda Ufani qo'llab-quvvatlab ketibsizlar-da. Birinchisi jurnal qilmoqchimiz. O'zbekiston Kubogiga ulguramizmi, ulgurmaymizmi bilmadim. O'sha hisobot o'rnida o'tadigan narsa bo'ladi. Ikki xil narsa bor. Benchmarking qilamiz, xudo xohlasa. Bunga jiddiy tayyorgarlik ko'rib keldik shu paytgacha. Bir xil narsalar bor. Benchmarking ommaviy axborot vositalariga, o'zbek futboli ichida yurgan jamoatchilikka, komandanikaga, assotsiatsiyaga hammaga qiziq narsa bo'ladi. Gruplarimiz, translyatsiyalarimiz, hamma narsasi hisobot o'rnidagi juda zo'r narsa bo'ladi. Ikkinchisi haqiqiy. Shu paytgacha qilgan ishlarimiz, qaysi yo'nalishdamiz, bemalol samolyot uchib ketayotganda ham o'qisa bo'ladigan jurnal qilmoqchimiz. O'sha yaxshi hisobot o'rniga o'tadi. Yangi yurish, yangi yondashuv. O'sishdamiz. Misol uchun, menga nima qiyinchiligi bor? PFLda juda ko'p narsa o'zgarmagan, hamma narsa bor. O'sha narsamni chiqib hisob berdim desam ham bo'ladi, misol uchun, lekin o'smoqchimiz. Yana ham yengillik qilmoqchimiz. Hisobotimni kim eshitdi, kim eshitmadi, qop ketdi deylik. Jurnalda siz 10 yildan keyin ham o'qiysiz. Iye, men PFL shu paytda mana qanaqa narsa degan ekan, mana bu narsalarni ochiq ko'rsatgan ekan, mana bu narsalarini konkret sharhlab bergan ekan degan narsa bu endi boshqa darajada. Bu tarix bo'lib qoladi baribir. Albatta, shu narsani ishqi bilan yonib yotibmiz hozir. Lekin jo, vaqtimiz ko'p bo'lmayapti-yu, lekin qilamiz, xudo xohlasa. Albatta, Kamoliddin aka, sizga bir qisqasi, siz mana hozir yana pulga taqalyapti-da, bir muxlisimiz yozyapti Kamoliddin Mirzoyevga. Jamoani natijalariga va yutuqlariga futbolchilar, murabbiylarni shtabidan tashqari klubni manfaati uchun bir qancha ishchi xodimlar ham ishlaydi. Shularni oylik ish haqqilarini ham olishlarida yordam bera olasizlarmi? Sizlarga bu masalada ham arizalar kelib tushadimi? Yo, sudam nimadir ish qilsin. Endi to'g'ri murojaatlar kelib tushadi. Masalan, bu narsa FIFAning o'zida ham bor. Masalan, FIFAda ham. Sizning vakolatingiz kiradimi bu masala bo'yicha? Kirmaydi. Bular futbolchilar uyushmasi. Biz futbolchilar uyushmasi. Juda ko'p so'ragan ekanlar, shuning uchun o'qib berdim savollarini. Masalan, o'sha litsenziyalashda yoki umuman klublar ro'yxatdan o'tkazganda futbolni ikkiga ajratilgan. Ya'ni futbol mutaxassislari, aynan masalan, aynan futboldan ro'yxatdan o'tganlar bor. O'sha murabbiy liga ro'yxatidan o'tgan shaxslar. Qaydnomada borlar. Ha, va undan tashqari o'sha fuqaroviy munosabatda kirish personali bor. Ular o'zini anaqasi qonunchiligi bo'yicha xo'jalik sudlari bor-ku. Fuqarolik sudiga murojaat qilib o'zlarining huquqini qiladi. Hattoki bu narsa FIFAda ham yo'q. FIFAda masalan klubda bir qaysidir ishchi xodimi, ya'ni ro'yxatdan o'tmagan ishchi xodimi legioner bo'lsa ham FIFAga yoza olmaydi. Ya'ni o'sha taraflar degan, masalan, qonunchiligimizda ham xo'jalik sudi bor, fuqarolik sudi. Xo'jalik sudini ishini fuqarolik sudi yoki fuqarolik sudini jinoyat ishlari bo'yicha sud ko'rib chiqmaydi. Shunaqa qilib ajratilgan. Ishchilar o'zini yo'nalishi bo'yicha shu fuqarolik sudiga murojaat qilishi kerakda. Tushunarli. Diyor aka, sizga yana bitta bizda bitta akamiz iltimos qilib berardilar, shu savolni beraman. Men bilaman, PFLni tarkibini yoshartirdingiz. Absolutno yosh, ambitsiozniy bolalar hammasi, tanimiz ukalarimiz hammasi. Buni ortida nima bor? Katta mutaxassislarga katta pul to'lashga to'g'ri kelishidan qochishmi yoki bu yigitlarda potensial ko'ryapsizmi? Ya bu albatta yarim hazil, yarim chin savol. Shunga javob berib ketsangiz men xursand bo'lardim. Ichidan bizda katta yoshli ishchilar ham bor. Bor, lekin asosiy Vladimir Nazarov oliydi, Alisher Bakiyevich oliydi, Oybek Yunus oliydi, katta yoshli
odamda. Ikkinchisi haqiqiy iqtisod nuqtai nazaridan. Men misol uchun Kamoliddin Mirzoyev ham ya'ni qisman bu gapda ham kim ligada ishlashni xohlayman. Kamoliddin Mirzoyev bizaga 3-4 millionga kelib ishlamaydi, deymi misol uchun. Ya'ni rosa qiynaladi liga shu nuqtai nazaridan. Klublarimiz bor. Klublarda ishlaydigan 5-6 ta zo'r bolalar bor. AGMKda bitta bor. Mutaxassisda bor, mutaxassis bor. Yaxshi bolalar bor. Rosa xohlayman shu bolalar. Ligaga juda ko'p foydasi tegishi mumkin. Lekin bolalar klubda shunaqa pul olyaptiki, mana bunaqa pul olmaymanda. Tushuntirib berdim iqtisod tomonidan. Zo'r mutaxassis. Lekin liganing rahbaridan ham ko'p maosh olgandan keyin qaysi anaqa bilan olib kela olamiz? Shundan keyin biz majbur bo'lamiz. Studentdan kadr tayyorlab, biz oxirgi paytda kadr tayyorlovchi anaqa bo'lib qoldik. Mashina. OFG'da misol uchun ishlab turgan Azizdan olaylik misol uchun. Bugungi futbolda o'zini ko'rsatayotgan Zohir olaylik misol uchun. Ko'pchiligi Bapa feldan chiqdi shu bolalar. Men faxrlanaman bu narsa bilan. Shuning uchun iqtisoddan sharoitimizdan kelib chiqib ish qilamiz. Bu katta oyliklarni, maoshlarni men o'zimdan o'zimga va'da qilib bosh qilib olib kelib beradigan futbol klub bo'lmasa, bizaga biriktir berilgan bir korxona bo'lmasa, boshqa bo'lmasa, to'g'rimi? Hamma narsa talab va taklifdan kelib chiqadi. Va o'sha bolalarni kuchi bilan ham shunaqa darajaga chiqib qolayotganligimiz o'zi zo'r. Qaytanga bizada juda ko'pchilik talaba yoki bo'lmasa, mana hozir 40 yoshli atrofida bitta ayolimiz bor, endi o'qishga kirdi. Men juda qadrlayman bu narsani, yordam beramiz qo'limizdan kelgancha. O'qish bilan boshqa bilan bo'lganlarni olib, o'zimiz ham talaba bo'lganimizda eng kuchga to'lgan, ana eng yon turgan bolalarga imkoniyat berish kerak. Menga rahbar o'zi imkoniyat berayotganda shunaqa deb berganlar. Sen yozsan, o'sha paytda 30ga to'lmadim shakl. Yozsan, ambitsiyalaring bor, taniyman. Dodini ham taniganman. Toza odam bo'lgan, boshqa bo'lgan, xuddi shu tempda ishlagan, chunki menga ham deganlar, shu o'zlarining ustozlarini aytdilar o'sha paytda, 5-chi yoshimda shunaqa bergan, dodirab qolganman. Lekin eblab-eblab mana hozir katta-katta tashkilotlarda rahbar anaqalarda ishlab keldim-da, menga shunaqa anaqa bergan. Men juda bir anaqa hech qachon esimdan chiqmaydigan kunim o'sha kunim. Yoshga imkoniyat berib menga qilgandan keyin rahbarim men nimaga boshqa yoshlarga imkoniyat bermasligim kerak? Yo'q, men imkoniyat berish kerak deb hisoblayman. Iqtisoddan ham kelib chiqamiz, juda iqtisoddan. No, lekin tilasang aytib o'tib ketish kerak, haqiqatdan talant bolalar. PFLdagi yigitlar, ukalarimiz omad davom etsin, yulduzlik asariga uchrashmasin. Xo'p, albatta, endi buni sizga bog'liq. Qonun doirasida hali aniqlanmagan bo'lsa ham, ya'ni konkret mana shu sanada boshlab bu narsaga ruxsat bo'ladi deyilmagan bo'lsa ham, totalizator juda ham yaqinlashib qoldi o'zbek futboliga. Bu tan olish kerak, bu har bor gap. Siz totalizator O'rta Osiyodagi juda ko'plab chempionatlarda deyarli hammasida titul xomi darajasida. Bizga ham takliflar bo'lyapti Superligamizga. Ana endi boy savolingizga qaytaman RTL masalasiga. Bizni RTLni yoqqaning uchun kimgadir tegishli bo'lganligi uchun tanlamaganmiz. 5 ta sponsorlikka da'vogar bordik, 2 tasini siz ham bilasiz, misol uchun. Shu yaqinlashib qotganligini bilganligimiz uchun ham biz qolganlagan edik. Shartnoma tuzsak minimum 3 yillik tuzamiz deb. Deyar shunda 3 yil kamida yana uzoqroq bo'lish imkonini beradi. Ha, chunki 5 tani orasida shu yil ishlab ko'raylik, keyingi yil ko'ramiz deganlar ham bor edi. Yo'q. 3 yilga tuzamiz minimum deganligimiz asl sabablaridan bittasi ham shu. Ertaga eshigimizni katta bitta xavf taqillatib kelyapti. Ertaga biz uni anaqasida qolib ketmaylik degan ma'noda. Oxiri narx nuqtai nazaridan, kelishuv nuqtai nazaridan RTL ko'tardi o'sha narsani, keyin RTL bilan tuzdik. Boshqasi bilan ham tuzdik. Demak, o'sha 5 tani ichida bor edi u ham. Kim? Bookmakerlik kompaniyalari. Yo'q, bookmakerlar yo'q. Yo'q, masalan, aytayapsiz, 5 ta variant ichida. 5 ta variant ichida bookmakerlik qilganini. Bir yilini xohlamadingiz. Bizga bergan, bizga talab qilayotgan, bizga so'rayotgan pulga 3 yil davomida shu narsaga bor oxiri misol uchun 5 tadan bittasi pas bo'ladi, bittasi chiqib boradi-yu, oxir qolganimiz shu tariqa shartnoma. Demak, 3 yildan keyin bu ketish bo'ladigan bo'lsa, ya'ni shartnomalar tugagan paytda RTL bilan Horizontda asosan totalizator kompaniyalari bo'ladi. Shuning uchun ham xudo xohlasa kelajagimiz Alloh o'ziga tavakkal avvalan bor, misol uchun. Ertaga qatta bo'lishimizdan qat'i nazar, hech bo'lmasa mana shunda sal xotirjamlik bor deyman hozir. 3 yilga. 3 yil davomida bu narsa bizani futbolni asosiy tepasiga chiqib olmaydi. Boshqa tomondan kirishi mumkin, boshqa tushuntirib beraldimmi? Va o'sha paytdan keyin o'zim qatta bo'lishim ham o'ziga ayon. Xudo xolisa, yaxshi joyda bo'laylik. Albatta. No, agar PFLga kirib kelsa sizning reaksiyangiz? Qanaqa reaksiya? Endi elit titul xomiy bo'lishi kerak, bo'lish kerak deb hayotiy prinsiplar bor shaxsga doir.
jamiyatga doir, korxonaga doir degan narsa bor. Bu narsani bitta men saqlab qola olmayman. Lekin agar menga to'g'ri kelmaydigan bo'lsa, men ketaman. Tushuntirib beraldimmi? O'zimni hayotiy qarashlarimni boshqa narsamni liganikiga aralashtirishga ma'nanam hech qanaqasiga haqqim yo'q. Lekin shaxsiy reaksiyangiz? Shaxsiy reaksiya men o'sha paytda ko'rasiz misol uchun. O'sha payt men sizga hozir oldindan katta gap gapirib, nimadir demay boshqa qilgan. O'sha paytga kelganda ko'riladi men qatta bo'laman, nima bo'laman. Sizda? Yo'q, men qarshiman. Endi albatta bu to'g'ri narsa aytayapti. Masalan, katta ishlar katta gaplar bilan bo'lmaydi. O'sha vaqt kelganda o'sha ish bilan ko'rsatishingiz kerak. Hozir ko'p narsa aytish mumkin, lekin aynan futbolchilarni himoyasi nuqtai nazaridan juda katta xavf. Chunki butun dunyoda biz o'zbeklarchalik qarindosh urug'chiligi yo'q. Bu yerda faqatgina, yo'q, tanish bilishligidan ham qarindosh urug'chiligidan qo'rqaman. Nimaga? Masalan, chet elda futbolchini bir xolasimi, ammasimi o'ynab yutkizgan bo'lsa, bu hech qanaqa ta'sir kuchi qilmaydi futbolchiga. Lekin bizda qo'rqadiganim bir futbolchini xolasimi, ammasimi, tog'asimi shu narsa bilan kelib turib, futbolchini eshigini taqilata degan bo'lsa, ota-onalarimiz ham bu narsaga qarshi turib bera olmasligi mumkin. Iloji boricha shu narsa ham ana ham surilursan, shu vaqtdan yutib ketaveraylik, yutib ketaveraylik. Baraka bo'lmaydi deyilgan narsada baraka bo'lmaydi, to'g'risi. Biza kecha ham bitta joyda yetdim. Etim nimaga xursand bo'laman? Nimaga? O'sha pivasiz, o'sha qanaqadir shampanski vinosiz, o'sha bukmekerskiy kontorasiz ham o'sishdamiz. Agar shu o'sishda bo'lmaganimizda, ertaga bukmekerskiy kelib o'sib ketganimizda, shu kelgani uchun bo'ldi derdi-da. Shu tortib ketdi sanni. O'zbek futbolida yo'q, hozir terma jamoamizda o'sish bormi? Va Olimpiada, Jahon chempionati, bu liga, Xudoga ming qatra shukr, shu siz ham qilsa bo'ladi aslini olganda. Va bu narsa bo'yicha da teletranslyatsiya boshqa qator narsalarimiz bor, lekin u ham O'zbekistonda oxirgi 2 yilda homiylik narsasi boshqa narsalar juda boshqa o'ringa chiqib ketdi. Bitta tashkilot rahbari sifatida men shu narsani aniq seza olaman. 3 yil oldin ham futbolga biror narsaga pul tikish reklama degan narsa hozirda kam emas edi. Hozir zo'r narsa bo'ldi. Sizlarga ham yaxshi bo'ldi bu narsa, boshqa bo'ldi. O'sha ana kuni ham bitta intervyuda aytdim, ana boshida velosiped ko'tarib ketayotgan bolaga yoki bo'lmasa mana hozir ana bitta olimpiadada qanaqadir yutdik-ku bitta qiz nemis tili bo'yicha. Unga umri anaqasi bormi, boshqasi bormi, hamma o'zini shu orqali reklama qilishga oxirgi 2-3 yilda raqobat iqtisod nuqtai nazaridan banklar mana hozir mana Yevroligaga olinib, olimpiadalarga qidirib o'tirardi, sport telekanalini boshqotgan, Zo'r TV'ni nima kirib kelyapti deb o'ylaysiz. Tashlash boshlandi konkretda. Banklar o'zi kelyapti, Agrobank bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, NBU bo'ladimi, shaxmatchi bilan ishlashga harakat qilyapti. Diyora keldi, Diyora bu hozir asosiy aniq bo'ladi. Ya'ni 2 yil ichida shu tema sezilarli o'sdi O'zbekistonda. Priyam his qiladigan darajamizda o'sdi. Ligaga ham 3 yil oldin bor-ku, yalinib borardi, eshigini taqillatdi, boshqa qilib, iltimos futbolga buncha berdi, menga nima bera olasan deb turardi. Atrofimizga 5-6 ta anaqa chaqir oldik-ku hozir misol. To'g'ri. Ya'ni ertaga bundan ham yaxshiroq bo'ladi, Xudo xohlasa. Undan keyin bundan ham yaxshiroq bo'ladi degan yaxshi umidimiz bor. Shuning uchun shu tema surilib tururoq qolsa, o'zimizning fikrimizni aytadigan bo'lsa, mana Komil aka bitta riskini aytib o'tdi. Ya'ni qator risklarni aytsa bo'ladi, boshqa bo'ladi. Shuning uchun bu narsalar asosiy bo'lib, hammamiz ana mana shunaqa ushlab olishga umuman yo'l qo'ymasligimiz kerak. Lekin bu narsa borligi fakt. Haqiqatan ham har yurtlarimiz o'ynayapti, har hayoda xabar chiqadi, pensionerlarning pulini tikib olgan bank tishlar, bu bor narsa. Ya'ni bunda olib qaraganda hammamiz o'zimizni aldab turibmiz. Ichimizda kasalligimiz bor, lekin kasalligimiz yo'q deb turibmiz hozir. No bu narsa etilik bizning asosiy hayotiy prioritetimiz bo'lib, nafaqat futbol, boshqa sohalarni ham bu shunaqa narsa-da, bu anu Jake va Lovie poyasi bor, bitta anaqa bo'lsa, shunaqa bo'lishiga yo'l qo'ymasligimiz kerak-da. Katta xatardan qo'rqib turibdi. Baribir hamma bilib turibdi, endi masalan jamiyatda bo'layotgan voqealarni eshitasiz. Faqatgina aynan shu sohada ishlaganingizga, shu sohani qanaqadir qilib bo'lsa ham himoya qilishga harakat qilasiz-da. Bu yerda hech qanaqa bir manfaat boshqa narsa emas. Aynan o'sha tozalik, boshqa narsa masalan ko'p yillar bo'ldi, mana o'sha Red Button loyihasini ham qildik. Hozirgi kunda mana kamdan-kam holatlarda mana 3-3 degan narsalar yo'q-ku futbolimiz. Masalan-da, hozir juda ko'p illat yo'q bo'lib ketdi. Ko'p narsalar yo'q bo'lib ketdi, lekin hozirgi harakatlar yana shu narsani uyg'otib qo'yishidan qo'rqiladi. Bu yerda boshqa bir masalan kimdir shu narsani qilgan qilib yotibdi, lekin u qilganlari ta'sir doirasi bu yoqqa kirib kelishi mumkin, professionalizmga kirib kelishi mumkin. O'shanda hech kim masalan o'zingiz o'ylang, haqiqiy falokat bo'ladi. Ha, o'zingizni bir yaqiningiz, siz futbolchisiz. Men shunaqa holatdaman, ertaga o'zimni osib qo'yishim mumkin deysiz-da, yoki menga bitta
anaqa bir bugun kecha ko'rdingizmi yo'q mana hamkarimni Lyubitelskiy ligadagi futbolchini olib tashlashdi. Qanaqada gol o'tkazib boshqa narsa qildi. Bitta shu holatni qilib ber yetadi deydi. Ular u juda bog'liq narsa. Biz masalan futbolchilar bilan ham ishlaganmiz, bir ko'plari bilan gaplashganmiz. Ular masalan shunaqa bog'lab oladi sizni. Ertaga oilasiga pichoq tutib turgan holatlarni eshitganmiz. Ertagacha saru karchikan pul bo'lib qoladi-da. Avtam prosta keladi. Misol uchun otangiz kelib qolishi mumkin. O'g'lim sendan bitta saru karchi nima ketdi dedi karuchi. Birinchi taym saru ober dedi. Ertaga har bitta narsa agar pul bo'lib qolgandan keyinchi bu futbolki futbol bo'lmaydi. Show bo'ladi. Yevropada boshqa yerda bu narsa yeb ketganligining sababi ba'zi iqtisod bilan o'lchanadi. Bizda-chi anaqa ertaklarimiz ham shunaqa bo'lganda, o'zidan o'zi tilli xum topib boyib ketib qolgan, osmondan tilli yog'ib ketib qolgan, turna tashab ketgan, hech narsa qilmasdan turib birdan boyib qolishga bo'lgan intilish yoshlarda rosa ko'p. Ayniqsa mana Instagram paydo bo'lgandan keyin, misol uchun qizlar, bolalar o'zini ko'rsatishga harakat qilyapti-yu, shu narsa o'zi ko'p bo'lib turgan paytda ertaga bu yomon hafta ham anaqalarga ham savol berishyapti-yu. Vaqt muhimmi, pul muhimmi deb qizlarga savol, yosh erga tegmagan qizlarga ham savol bersa nima deb, pul muhim deb konkretni. Pul o'zi baxt-ku. Bu degani hamma narsaga tayyor bu avlod. Ha, agar yosh pul uchun hamma narsaga tayyor avlod keladi. 1000 dollarga, 1.5 ming dollarga demak, hamma narsani qilib bersa-chi, bu yomon potensial xat. Buni anaqa qilish kerak. O'zi zo'rg'i o'sha uchkuvchilar, ko'tarma pullar, mana futboldagi ataylab olinadigan sarular, qizillar bor-ku. Bilmagan odam bilmayapti, lekin ichida bo'lib turib, bu narsalarni yo'qotishga ham qancha vaqt ketdi, qancha asab ketdi, qancha umr ketyapti hozir. Hayot haqidagi taassurotlaringizni o'zgartiring. Cherry Tiga 8 Pro Max. Bu uslub, texnologiyalar va dizaynning timsolidir. Ushbu model nafaqat xavfsiz haydash uchun barcha zarur xususiyatlarga ega bo'lgan ko'rkam avtomobildir, balki o'z sohibi uchun maksimal qulaylikni ta'minlay oladigan noyob opsiyalar to'plamidir. Ajoyib dinamika, kuzovning dadil liniyalari va ultra zamonaviy interyer. Crossoverning ishonchli konstruksiyasi va yuqori o'tish qobiliyati O'zbekiston yo'llari bo'ylab sayohatingizni unutilmasga aylantiradi. Tiggo 8 Pro Max bilan ko'zlagan marralaringizni zabt eting. Enjoy your first class. Manimcha mana shunaqa yuqori notada tugatamiz. Siz esa keyingi ko'rsatuvimizda kimlar mehmon bo'lishini xohlashingizni yozib qoldirasiz. Diyor aka, Komandir aka, ishtirok uchun rahmat.